Do'stlar, men hozir juda ham hayronman, lol qoldim. Nima deysizlar? Bizning kanalni 70% odam, 70% odam u buni bo'lmasdan kuzatar ekan, do'stlar. Bu juda ham katta ko'rsatkich. Ya'ni yomon taraflama. Do'stlar, kelinglar shu narsani to'g'rilab qo'yamiz. Subscribe yoki podpisasi yoki obuna bo'lish knopkasini bosib qo'yinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Lekin men ko'zimni nurimga ketkazayotganim, uydagilarga xalaqit berib videolar olayotganim, ko'p sizlar uchun qo'yotgan harakatlarimga munosib narsa bo'ladi desam noto'g'ri bo'lmaydi. Sizlar prosta obuna bo'lib qo'yinglar. Bu mana iltimos. Hech qanaqa majburlash emas. Prosta iltimos qilaman sizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu juda ham muhim. 70% odam buni bo'lmasdan kuzatdi. Davay. Bu narsani to'g'rilashga yordam beraveramiz. Xo'sh, qani, opa, bo'ldi. Yaxshi, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, hammasi yaxshimi? O'p, yaxshi, juda ham yaxshi. Endigina 15 ga kirgan bo'lsam ham juda ham yaxshi. O'z sakrashni o'rganib oldim. Xo'p, meni tuzog'imga hozircha hech qanaqa hayvon yoki nimadir tushmabdi. Xo'p, bu yerdagingacha. Bu yerdagingacha tushgan bo'lsa kerak. Xo'sh, qanida aldashmasa, mana. Afsus, hech kim yo'q, hech kim tushayotgani ham yo'q. Otamga endi nima olib boraman? Mayli. Otajonimga baliq tutib berarman, lekin otajonim mazalari bo'lmayapti. Qarzlar ham ko'payib ketganligi uchun ham go'sha borgim kelayotganda. Ana sigir, ana yaxshi sigir. Qani tushib ket mana bu yerga tush. Tush chaqol. Voy nimaga o'tlab yurasan? Tush. Ha, otajonim go'sh pishirib beraman otamga. Yaxshi. Bo'ldi. Tuzog'imga tushding. Gap bo'lish mumkin emas. Endi opa, bo'ldi. Sekin shoshmasdan tushishim kerak, chunki juda ham xo'p. Voy, mana bu yerni chuqurligini. Tushib ketma. Voy, tushsam aniq oyog'im sinadi. Keyin ko'pchiligi shim tushishim mumkin. Bo'ldi, gap yo'q. Qana go'sh. Voy, mana go'sh. Faqat ehtiyot bo'lib tushishim kerak, chuqur. Voy, chuqur juda ham chiroyli. Xudo xolasa, otajonim mendan xursand bo'ladilar. Opa, bo'ldi. Yaxshi. 3ta go'sht bo'ldi. Ya'ni 3 kilo go'sht. Bu bitta sigirdan. Bu juda ham yaxshi. Opa, bo'ldi. Men otam o'rgatgan tuzoqlar bugun ish beryapti. Juda ham xursandman. Xudo xolasa, otajonimga go'sht pishirib beraman. Va otajonim biroz bo'lsa ham o'ziga kelib olsa kerak. Qonunda uyga tezroq yetib borishim kerak. Xudoga shukr, uyga ham yetib kelib qoldim. Xudo xolasa, uyga kiraman deb otajonimdan rasa maqtovlar eshitaman. Xo'p. Voy, olam aka, voy, tuxum, nayla, qani, opa, shpaq bo'ldi. Yo, yaxshi, buni pishirib yeyman. Xo'p, olam aka, nima bo'ldi? Turtdi olam aka, menimcha tabiatdan, manzaradan bahravatdilar. Ham mayli, bezovta qilmayman. Salom otib ketibsiz, salom berish kerak, mayli. Olam aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, olam aka, yaxshimisiz, sog'misiz? Ha, yaxshi. Mayli, olam akani ham vaqtini olmay. Voy, xudoga shukr, uyga ham yetib keldim. Qani, hammasi yaxshi. Qo'shlar o'g'lima bo'ldi. Xo'p, go'sht bor, tushirib qolmadim, tuxum ham bor, xudo xolasa. Otajonim mana rasa ham xursand bo'ladilar. Xo'p. Ota, otajon. Ha, o'g'lim, qalaysan? Yaxshi, otajon, men sizga juda ham yaxshi xabarim bor. Xo'sh, o'g'lim, qanaqa xabar ekan? Otajon, men bugun mana shunaqa shirin narsaning go'shtlarni topdim. Yo, o'g'lim, qayerdan topding bunaqa go'shtlarni? Ota, sizdan o'zingiz o'rgatganingiz yo'qmi? Anaqa chuqurcha qazib qo'yib, hayvon kelishini kutib, uning ichiga narsa solib qo'yasan deb. Ha, o'g'lim, esimda. Shunaqa narsadan foydalandim-da. O'g'lim, sen ham katta bola bo'lib qolding. Gap yo'q. Ishing bar davom bo'lsin. Rahmat, otajon, otajon. Mazalingiz yaxshimi? Qo'llaringizdan ancha charchab qopti. Keling, yoting, dam ololing. Yo, o'g'lim, ular shu desin. Ertalabda vitsirlar kelib, mana asabimni buzib, qachon qarzingni bersan deb o'tiribdi-da. Ha, ota, xabarim bor. Yaqinda uyimizni ham olib qo'ymoqchi ekan-u. Ha, o'g'lim, shunaqa. O'sha uchun siqilib o'tiribman. Qarzimni to'lamasam, bilasan, oxir yaxshilik bilan tugamaydi. Ha, ota, hammayli, o'ylamayapman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir men sizga anaqa qilib beraman, go'sht pishirib beraman, siz qilib yeyolasiz, otajon. Xo'p, mayli o'g'lim, unda ishingga omad. Xo'p, bo'ladi otajon. Hozir men bizaga voy, daraxt qolmabdi-yu. Xo'p, olib kelish kerak daraxt. Otajon, mayli, nima, daraxt olib kelaman. Xo'p, o'g'lim, xo'p, ishingga bor. Xo'p, bo'ladi ota. Xo'p, shukr. Qani, opa.
olama kekalis. Bu da kulesi o zaman darak kılsan. Yaşı günü darak bulup bana ümümüz yanında var. Lekin bugün gete işe otan fırsat vermediler. Ha. Bu da kulesi otan bırası yan kursan kalama. Opa. Buzamız. Çünkü hoş bir şaşta kalsın olu yok şimdi geri. Hopa. Bu olay. Yaşı. Ya bu buluşu mümkün emez. Otan bana rası yan kursan böyle lak da kulesi. Bol. Bol. Yaşı. Bunu yan buluşu. Bol ama. Elbette doğru. Bol. Benim için yeterli çünkü. Ha. Xudo xolis otdan rasa ham mana qursam bo'ladi. U juda ham qursamman. Bugun juda ham zo'r kun. Mana 15 ga ham to'lib oldim. Maktabni ham tugatdim. To'g'risi maktab uncha g'alatiroq edi. Bitta faqat kamonda otishlarni, qilich turishlarni o'rgatishdi. Ham mayli. Xo'p. Qani opa, bo'ldi. U otajon qalays hozir. Tuzimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi o'g'lim. Hozir otasizgacha juda ham shirin go'sht pishirib beraman. Sigirlikka mazza qilib yeyolasiz. Rahmat oğlum rahmat. Hop hazır. Mana bu böyükka. Bu böyükka. Vav yolaşını güdem yakşı. O sözü güdem koştu ayar bağıttı. Rahmat oğlum. Hop ota hazır mana işim çıkıp kaldı da hazır. Barıp gelip de diyor ki. Su hop gelip de hazır. Koş bilen içki su kere böyle diyor. Aha hop oğlum hop. Ya hazır atacağım. Hop. Bana kez de su hop gelişim kere otan bir. Hop. Mana su uyuyam. O aldım. Bu da kvalese. Hammasi yaxshi bo'ladi. Op, qayoqqa chiqib ketdilar? Va mayli. Qani, u qatishib qopti, yaxshi. Otajon, ota, otajon. Olma aka, otam ko'rmaysizmi? Ay, ajratam bermanglar ham, mayli. Qayoqqa chiqib ketgan bo'lsalar kerak-da. Xo'p, hozir men u qatib pishib qo'ydim. Endi yana ikki opa, xo'p, xo'p, xo'p. Shuni ko'chirib qo'yaman. Xo'p. Bu yerga ko'ki yaxshi sop qo'yganim yaxshi. Nima? Kamon? Kamon topib oldimmi? Juda ham g'alati. Bu kamon kim uchun? Otam qayerdalar? So'rashim kerak. Ha, balkim men tug'ilgan kunimga bermoqchi bo'lgandirlar kamonni. Ha, bo'lishi mumkin. Lekin tug'ilgan kunimga qalanchi bor. Ha, nimaga ekan? Nimaga ekan? Hammali buni kechqurun bilib olsam kerak. Hozir esa mana o'sha kechqurundan quyosh tushyapti. Hozir suv ham qo'yib qo'y. Bir tur otam kelsin, juda ham xursand bo'laman. Hozir boshqa ishlarimni qilib turaman. Xo'p, bo'ldi. Yaxshi, buzib olaman. Yaxshi, xudo xolasi 23 ta yig'dim. Yaxshi. Endi buni bemalol sotsam ham bo'ladi. Opa, bo'ldi. Sha, bo'ldi. Yaxshi. Vay kullarım ham orup ketti çarçap gittim. Ha mali pul topuşum gerek çünkü. Hali oyla kuruş gerek yok bir hoşlanı yan kuruş gerek. Uşan için çarçap aslıgım gerek uzun ge pul yokuşum gerek. Onun için ise mihnat kuruş gerek. Kanı keç kurum bol polgen yok şey yaptı. Keç kurum vay bu şu yıldızlar ne var bunu. Yıldızlar. Ha için hali demek bundan hem bırık galiba olamaz. Lekin bu ağır ne gez kurup kalsam ben olur kaydı. Çünkü umumam bu nesne alış ruhsat bir yerime geldi. Ha mayla. Hiç kısı yok. Ben de tur yok. Yaksı numan dur. Naka bro nesnesini almayayım. Çünkü bro nesnesini alış yakışamaz. Hiç kine joy qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Egas kelib olib boradi. Chunki birov narsasini chiqchon olish kerak emas. Bu ham gunoh, ham yaxshi emas. Xo'p, mayli. Tepaga chiqamiz. Adajonim kelgandirlar, mana juda ham qiziq. Kamon kimga bo'lishi mumkin? Mengami yoki boshqa o'g'illarga ham? A, savol. Ularda boshqa o'g'il yo'q. To'g'ri bor, lekin man akam bor, to'g'ri. Uni ismi Artur. Artur lekin jangda o'lib ketganiga kamida 20 yil bo'lyapti. Men chaqaloqligimda Artur o'lib ketgan. Artur akam bilmayman endi qanaqasiga. Ha mayli. Voy vo, olim aka. Voy. Olim aka menimcha uxlayaptilar, xo'p. Olim akani polzini olib tashlagim kelyapti. Endi albatta o'zlariga olib qaytarib beraman, lekin mayli. Olim aka o'zlariga qolarlar. Mayli, unda qani uyga kiramiz. Fuh. Bo'ldi. Yo, otajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim, yaxshimisan? Ha, otajon, xudo xolasa men bugun mana shu ish ishladim. Yaxshi, barakalla o'g'lim, barakalla. Ha, otajon, aytgancha, menga gapingiz yo'qmi? To'g'risini aytsam, gapim bor, lekin qanday aytishni bilmayapman. Xo'sh, otajon, ayting, ayting, qanday gapingiz bor? Xullas, mana orqamdagi sandiqni och. Hop, hop, voy, kamon bor ekan. Ota bu kimga bu juda ham qimmat turadi. Ha, o'g'lim, bilaman, xabarim bor. U yerda kamon bor.
Bu kemanı kimge değişik mümkün? Bu keman eser. Senge. Doğru ota. Menge mi? Ye boy. Kepiyom. Otacan. Menge menge. Akhir. Men kal en gün 15 yaşmanım. Oğlum. Agen Artur'dan koygen yegon yod görlük. Ben onunla uygandan iki gün bunu senge alıp koygandım. Ve bana upayette sen. Sen kere gideceğim. Tuğulma kendine. Uşanın gün için ham. Bunu senge veremem. Otajon, rahmat. Bu demek bu Artur akam ishlatganlar mı? Ha, akam Artur ishlatgan. Akam Artur da qan bu qanday bo'lgan? Ha, uni qotda bo'lsang, senga qishloqdagi aholi qaytib beradi. Ha, mayli. Olsang bo'ladimi? Albatta olsang bo'ladi. Hop, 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 hop. Bu Otajon, rahmat. Qana. Ey, to'xta, bu yerda otma. Voy, nega Otajon? Bu yerda nega otmaslik kerak? Bu yer uy, bu yerde otum olmaydı. Ha, özür. Kulas, Otajon, rahmat kutu kalsın ki, Johnny Sobus, umri Sobus'a. Ake, o kadar izleyiniz mi? Ha, o kadar cüde şimdi çıktı. Rahmat oğlum, Johnny Sobus'a. De mail Otajon. Oğlum, hayır ki. Ota, haberiz bor, ma işleşim kere. Keçikundan işleşim kere, doğrusu. Bu mesela pul topu mu yaptı? Ha, mail oğlum. İşin gelmez, onda beni otum okulayma. Aha, hop Otajon, hop. Vahab, mali, vav, kemalli bulup aldım. Vav. Akem Artur şirketken eken. Bilmiyorum ben Akem Artur kanakudur. Zvezda bulgen mi? Kanakas ki bunu kemallar. Akem de bulgen buluşu mükün. Kuşuktakilerden sorulsa, hama Akem zor insan bulgen, kral bulgen dedi bazılar. Ben hamasın latife de buluyum ben. Mali, bu mükün emez. Kuzumunge, bunu hoşum gerek de, sınav koşum gerek. Qayerda sinab ko'rsam ekan. Qayer menga yarashadi. Xo'p, mana shu yerda. Qana. Xo'p, bo'ldi. Yo'q, menimcha o'xshamadi. Buni ochaman. Opa, bo'ldi. Ana endi sinab ko'raman. Xo'p. Opa, bo'ldi. Shu gap yo'q. Vau, olovda juda ham chiroyli ko'rinar ekan. Qani, unda hozir unib mo'ljallab ko'raman. Yarmigan. Vau, juda ham chiroyli. Ana endi ishga qaytishim ham kerak. Ishim qanaqa? Albatta endi men qoravulman qishloqqa qarab o'tiraman. Oldin tayoqchada qarardim, tayoqda kelganlarni urib turardim. Ana endi kamonchan bor. Albatta kimga o'tib bo'lmaydi, lekin kamoncha bu juda ham yaxshi degani. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin juda ham uyqum kelyapti. Tasavvur ham qilish qiyin. Hammayli, dim molxona. Hech kim ko'rmayapti, hammayli. Lekin buzamiz. Sekingina buzamiz. Bo'ldi. Mala, kim dur kelsa oldimga kelsin, men charchadim. Va chayib ketdi. Voy, xo'zinga shukr, juda ham chiroyli tong bo'ldi. Opa. Popa. Voy, gap bo'lish mumkin emas. Juda ham zo'r kun bor. Voy, quyosh chiqaringlar. O, opamiz ayib zanam. Yoki de opa, assalomu alaykum. Ha, mala. Juda ham bizani mensimasa kali shekilli edi. Xo'p, mala. Nima bo'lgan taqdirda u yerda nima bo'lyapti? Tushunmadim. Nima u yerda nimalar bo'lyapti? Otamning uyini oldami? Tushunmadim. Nima bo'layotgan bo'lishi mumkin? Axir men bilmaydigan nima bo'lishi mumkin? Qani xo'p. Hop, voy, otamdan pul so'rashyaptimi? Otam pul tashladi ularga. Pulni oldi. Qani nima bo'lyapti ko'rdi? Otamga demanglar. Yo'q, faqat emas. Bular meni chiqarsin so'rab kelishdi. Yo'q, ota, yaramaslar. Otangga qo'l ko'tardilaringmi? Otiya qo'l. Nega o'tolmayapman? Otamni yarador qildi bular. Otajon, otam yaxshimi ekan? Voy, bularga agar o'tsam meni o'ldirib tashlashlari mumkin. Otam ish qilib yaxshi bo'lsa bo'ldi. Otamni yarador qilishdi. Opa. Otiya qo'l nega bu? Voy, nega axmoq? O'tishni bilmayman. Yo'q, tey. Otamni qarsiz bo'lishim kerak. Yo'q, nega? Otam yaxshimi? Otajon, otam. Ota yaxshimisiz? Otajon, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? O'g'lim, yaxshiman. O'g'lim. Ota, ular nima qilishdi? Ular nima qilishdi? Ayo, o'tishdiman. Yig'lamaslar. Oğlum. Ha, otajon, nima bo'ldi? Ota. Oğlum, meni ham umrim kam qoldi. Yo'q, ota unaqa demang. Otajon, siz hali yashaysiz. Ota,
Xulosangi qisqasini aytaman. Sening akang qurol bo'lgan. Uning ismi Artur. Yo'q, ota. Artur, yo'q, mayli. Otajon, o'zingizni asrang. Hali o'lishingiz kerak emas. Mendan rozi bo'l. Yo'q, yo'q, yo'q. Menga, menga. Xo'sh, oba. Hammas yaxshilik bilan tugasa bas. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Qani endi bularni bir sinab ko'ramiz. Xo'sh. Ana, bo'ldi, yaxshi. Yaxshi, qani faqat kukundan sezishsa bo'ldi. Bekina borishim kerak. Qana, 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 qana. Chiqlaring, chiq, chiq. Yuqori chiqdi. Qani? Oy, sezyapsanmi? Mana bu yerda kimdir yo'qdi. Ha, sezyapman. Aha, battar bo'laring. Ma, ma, ma. Bo'ldi, yaxshi. Yaxshi, bular anchigina bot ekan. Menimcha Lancelot shu yerda bo'lishi kerak. Bo'ldi, shu uchinga. Mana qoyat men otam aytgan narsani amalga oshiraman. Xo'sh, mana bu yerda hech kim yo'q. Opa. Voy, bu yerni bu meni butun komandamga yetadi bu yerda nima bor? Judayam yaxshi, aynan menga kerak edi. Vau. Hop, bu şey. Bu hiç gerek emas. Hop, Lancelot, Lancelot, Lancelot qayerda ekan? Lancelot. Bu yerda. Vau, ot. Afsuski menda bundan yaxshi otim bor. Lancelot mana shu yerga qamab qo'yishgan bo'lsa kerak. Hop. Hop. Lancelot, men keldim. Sen kimsan? Artur? Men Artur emasman. Unda kimsan? Lancelot, hozir sizni ozod qilaman. Lancelot, chiqing. Sen kimsan? Keling, chiqing, keyin gaplashib olamiz. Keling. Keling. Keling, voy. Sen kimsan? Hay, men Arturni ukasiman. Iltimos, chiqing. Sizga barchasini tushuntirib beraman. Artur qani? Arturga nima qilding? Artur yaxshi. Keling, Lancelot hozir anularni qo'shni kelib qoladi. Iltimos, sizdan chiqa qoling, iltimos. Iltimos, mana eshiklarni buzib tashlayman. Keling, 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 keling. Xudoga shukr. Menga tushuntirib berasan. Albatta, albatta, sizga tushuntirib beraman. Yuring, faqat bu yerdan tezroq qochaylik. Ha, afsusdaman. Otang uchun ham, Artur uchun ham. Ha, ular yaxshi inson edilar. Ular juda ham mehribon va xalq g'amini ko'radigan qurol bo'lishgan. Ha, afsuski, Artur qurol bo'lganini men, ya'ni akam qurol bo'lganini otam o'lgandan keyin bildim. Shundan keyin bilmadim, hayotni ham biroz boshqacha hayotim o'zgarib ketdi qular. Otasiz, akasiz, hech kimsiz yashadim. Mana oradan 8 yil o'tdi va sizni topdim. Sizdan maslahat so'ramoqchiman, Lancelot. Menga nima deya olasiz? Nima qilishim kerak? Afsusdaman, akang bir chiroyli davlat qurgan edi, ammo u davlat ham hozir yo'q bo'lib ketgan bo'lsa kerak. U davlat qanaqa davlat edi? Bu davlatga 22 yil oldin nima desam bo'ladi, yo'q qilib yuborilgan. U davlatning nomi Camelot edi. Ha, tushunarli. Bu haqida eshitganman, ertaklar ko'p-ku. Maslahat beraman. Xo'sh, xo'sh, qanaqa maslahat berasiz? Kel birga ikkimiz davlat qur. Xo'sh, qanaqa davlat quramiz? Biz ikkimiz yerlarni bosib olamiz va o'zimizning mustaqil davlatimizni quramiz. Rostdanmi? Rostdanmi? Ha, Rostdan. Ammo men hozir 80 yoshga to'lishimga kifoya qoldi. O'shaning uchun qurollik senga qoladi, lekin men o'lgunimcha senga xizmat qilaman. Men seni ritsaring bo'lib qolaman. To'g'ri? Xuddi akangga xizmat qilgandek. Juda ham xursand qildingiz. Unda qachon ishni boshlaymiz? Ertadan sekin bu joylarni bosib olishga va jangga kirishamiz. O'zimizga birinchi askarlar yig'ib olamiz, mard va jasur. Men roziman. Bo'ldi. Tayyorgarlikni ko'ramiz, ammo bugun uxlay olaylik. Yaxshi dam oling. Voy, oyoq ham biram chiroyli. Chama. Harlan Slot, shu ichi boqdan beri yuryapmiz. Keling, biroz dam olaylik. Yo'q, yo'q, azgincha qoldi. Hop, ay, voy. Bular kim? Ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman, Lancelot, bular kim? Bular mening dushman qadrdonlarim. Ya'ni men bular bilan maktab paytidan beri jang qilaman. Yo'q-e? Bular juda ham yaxshi jang qilishadi.
Ular o'zlariga bu yerdan qarorgoh qurishgan. Hozir ular ketishmoqda. Fuy, yaxshiligini ketishsin, ketishsin. Biz ularning joyiga boramiz-da, ularni uyini egallaymiz. Ha, yaxshi fikr. Lanselot ishqib u yerda askar yo'qligiga kim javob beradi? Orqamdan yurishni boshla. Orqamdan yur. Xo'sh, Lanselot, lekin bu fikringiz menga uncha yaxshi fikr deb tuyulmayapti-da. Balkim kerakmasdir. Nima deb o'ylaysiz? Lanselot. Lanselot. To'xtab, Lanselot, yaxshi fikr emas bu. Yur orqamdan, bu yerda hech kim bo'lmasligi kerak. Ular uchta. Mayli, o'zingiz bilasiz, lekin Lanselot, iltimos qo'ying. Bu yer yaxshi emas. Orqamdan yur, ko'p gapirmasdan. Bo'ldi, Lanselot. Bilasiz-u, sizdan ham ajralgim kelayotgani yo'q. Hozir ko'ramiz, kimdir bormi, yo'qmi. Lanselot, ehtiyot bo'ling-da. Men wow, bu yerni zo'rligini ko'ryapsanmi, ular qanday boy bo'lishgan. Nima bo'ldi, bu yer juda ham zo'r ekan, ham issiq ekan. Wow, juda ham menga yoqdi ularning uyi. Sen domol bo'lishing mumkin, men mehnat qilishim kerak. Axir bu yer bizning endi kichkinagina qishloqchamiz yoki shahrimiz bo'ladi. Yo'g'i, mana shu yerni kuchaytiramiz ami. Ha, shu yerni kuchaytiramiz. Mayli, sen domol bo'l. Lanselot, mayli, o'zingiz bilasiz. Mana men ertada bo'lgan turarman. Olov kukuni bosib ketibdi bu yoqni. Mayli. Ertalab bo'pti. Lanselot. Vau! Yo'mayu. Buyurlarni kim bunday qilib qo'ydi? Mana Lanselot. Lanselot. Lanselot kelganmikan? Yo'q, ay bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi? Ha, yaxshi dam oldim. Lanselot nomi devorlarni kim qurib chiqdi? Devorlarni men qurib chiqdim. Bu bizning shaharni boshlang'ich nuqtasi. Yo'q, o'sha shahar qurishni boshladikmi? Ha, boshladik. Hozir sen endi birinchi navbatda o'zingga boshpana qurib ol, yaxshigina qilib. Keyin ikkinchi navbatda biz ustalarni olib kelamiz va shaharimizni sekin qurdirishni boshlaymiz. O'zimiz boshlanib boramiz. Sekin-sekin o'zimizga askarlar yig'amiz va davlatlarga hujumlar qilib, hammani yaxshi yo'lga boshlaymiz. Juda ham yaxshi. Demak, biz davlat quramiz va men qirol bo'laman. Xuddi akam Arturga o'xshab. Ha, aniqa Lanselot, hozir hayronman-da. Odamlarni qayerdan olamiz? Odamlarni olish unchalik qiyin emas. Buningcha o'zimizga sharoitlar yaratamiz. Odamlarni chaqiramiz. Kelinglar bizani qishloqqa deb. Buningcha sharoitlar yaratish uchun bizga pul kerak. Uning uchun o'zingga uy qurib ol. Keyin pul o'marishga tushamiz. Albatta, pulni yomonlardan o'maramiz. Yomonlardan o'marib turib o'zimiz ishlatmaymiz albatta. To'g'rilik shuna qilamiz. Xullas, shuning degan umiddami? Yaxshi, tushunarli, tushunarli. Tushunarli. Demak, hozir men o'zimga uy qurishim kerak birinchi navbatda. Ha, bu menimcha menga qiyinchilik tug'dirmaydi. Unda sekin uy qurishim, qayoqqa qursam lekin keyin xudo xohlasa, bu askarlar, o'zimizni qo'shin, hammasini tusamiz. Askarlarimizga uylar quramiz, aholimiz bo'ladi va biz qirol bo'lamiz. Juda ham qiziqarli video bo'ladi. Xo'p, mayli. Aytgancha, xo'p, bitta narsa so'rashdan chiqib turdim Lanselotdan. Lanselot, xo'y, ishtaman. Bitta narsa so'ramoqchi edim-da. Bu shaharimizdan nomi qanaqa bo'ladi? Bu shaharimizdan nomini sening obunachilaring hal qiladi. Ya'ni obunachilar kommentariyga yozib qoldirsin. Bizga eng yoqqanini tanlab olamiz. Yo'q, bo'ldi. Demak, tushunarli, rahmat. Qarochi do'stlar, og'iz qoldiringlar. Qanaqa nom qo'yinglar bu shaharimizga? Qolunda sekin men o'zimga yuqurishga resurslarni, ya'ni kerakli narsalarni yig'imdan qarasindirib. Xo'p, buni ham buzib olamiz. Menimcha yetadi. Bitta uy uchun yaxshi resurslar yig'ib oldim. Xo'p, ani endi xudo xolasa, birinchi, ya'ni o'zimning shaxsiy chiroyligimni quraman va maqtanib yuraman. Men qirol bo'laman, ya'ni biz. Xudo xolasa albatta, inshaalloh. Xo'p, hozir birinchi navbatda mana bu uylarni juda ham chiroyli qurib turarlar, Lanselot. Lanselotga qo'l qolsam arziydi. 80 yoshga to'laman. Shuncha narsalar kuchlar yetyapti. Hamala, hozir birinchi navbatda buni bo'yib qolamiz. Shpoq. Bo'ldi. Ana endi bu yerdan bizga birinchi navbatda bu kerak. Bo'ldi. Hammasi yaxshi. Buni hozir mana shu yerga qo'yib tursam ham bo'ladi. Qop, bir taraqdan olamiz. O'zimiz chirindan shakar, go'zaldan go'zal.
birinci oyunu kuraman hazır. Mana şu, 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 şu. Hop, hop. Bo'ldi. Menimcha juda ham chiroyli uycha hosil bo'ldi. Ham o'ylab ko'rishim kerak. Hozir baribir bu bitta uy yetmaydi. O'z uyim bizning shaharga ustalar kerak. Ammo ustalarni qaysi pulga olib kelsam ekan? Albatta, pul o'g'irlash yomon. Ham gunoh, ham yaxshi ish emas. Birovni pulni o'g'irlash esa bu undan ham yomon. Ayniqsa rozi bo'lmasdan bersa. Ha, mayli, unda so'rab ko'rishdi. Lancelot Lancelot, mana bezovta qilmay, Lancelot uyni bitirib olaverishi, keyin bir gap bo'lar. Xo'p, menimcha juda ham chiroyli uy bo'ldi, to'g'ri, juda ham kichkina. Xo'p, mayli, hozir men to'g'risincha bozorga o'tib kelishim kerak, ammo bozorga bu yaqin o'rtada qanday qishloq bor, bozori bor. Ha, buni menimcha o'zim topib olsam kerak, yo'q, yaxshi so'rab qo'ya qolaman. Osongina boradi o'shanda. Xo'p, Lancelot Hay işte ben yapıyorum. Bitti sabah değil. Nemi bir koyu etkimi kırıp alacağız. Ben şu yerde kitabı okuyup dem olayıp yatmak için var. Bilesen 80 yaş kutuldum. Yine ben artık iş kalgim gelme yaptı. Mayla bana karşılığım yok. Ha, ben size otken bir tanesi kısık olmam de. Anu, ben kayısı kışla okudan bazarı gibi var hemen. Ula, senge eti diyen bulsam, ana bir yerde, yani çap tarafıyla doğruya yürüyersen, 81. kuşlak var. O şey 81. kuşlakla bazalı cüdeyemizdir, o şey yerge barasan. Ooo, rahmat, rahmat. Ha, oy, kuyoşan bot yaptı, üzü keç kuru bok kaldı, böyle. Bugün iki namı tüketti, o da halisi bu birinci gün, bu şehirdeki hazır men, uyuyla bana bir yerine bitirip koysam, o da halisi zor böyle. Hop, ahem, bana, böyle, güzel. Endi bilmadim bugun ulguramanmi yo'qmi? Menimcha ulgura olsam kerak bo'ldi. Ulgura olsam, yo'q, yaxshi ertaga xudo xolisa borib bozordan nimalar qancha, qanchaga nimalar oladi, shuni aniqlashtirib kelaman. Bugun esa xullas dam olib bormasam ham bo'lmayapti. Yo'q, yaxshi o'zimni uyimda uxlayman. Yo'q, lekin bu yer xavfsizroq. O'shaning uchun bu yerda uxlayman. Uyurdu yotib bo'lmasa ekan, u yomg'ir ham yog'ib ketganga o'xshayapti. Voy, vo, bu yerda bosh yo'qla bo'lmaydi. Yaxshi o'zimga uyim boraman. Qani bu yoqqa topa bo'ldi. O'zim uyimda uxlayman. Bu yerda umuman uxlab bo'lmaydi. Yomona muzey. Ey, bilmadim. Lekin bu yerda aniq uxlab bo'lmaydi. Opa, bo'ldi. Tez tomni yopib qo'ysam. Opa, bo'ldi, bo'ldi. Mana yopila qol tez so'qsina. Oba bo'ldi. Mana bu yerga yomg'ir tushmaydi. Juda ham zo'r. Xo'p, hozir menga kerak bo'lgan narsa verstak olishim kerak. Chunki menimcha ertalab bu bo'ldi, faqat yomg'ir yog'yapti. Bilmadim qachon yomg'ir tinadi. Soat 5 endi bomdod. O'shaning uchun hozir uxlab dam olsam yaxshi bo'lib ketadi. Xo'p. Birinchi navbatda men bunday qilib olishim kerak va sunduq olib olishim kerak. Chunki orqamdagi narsalar juda menga xalaq qilyapti. Bo'ldi. Ortiq narsalarni sotib tashlayman, hamma-hammasini. Bitti o'zim bilan qilich olsam, o'shani o'zim menga juda ham katta yetadi. Bo'ldi, bitta qilichim bo'lish kerak, endi o'zimni himoya qilishim uchun. Endi uxlasam bo'ladi. Voy, muzika bo'ldim, bor, beshta uxlash kerak ekan. Xo'p, menga nimalar kerak? Hozir aldashmasam bozorga borishim kerak va bozordan kerakli narsalarni olib kirishim kerak, chunki shaharimizga hali ko'p narsalar kerak bo'ladi. Xo'p, mana Diamond Sword olaylik, endi bilmadim. Balkim foydasi deb qolar, balkim sotarman buni, balkim. Chunki bab texnikaga ya, hop. Mayli, bular hali ham kitob o'qitilar, mayli. Menga e'tibor beringlar, men sekingina qishloqchani, ya'ni 81 qishloqni qidirib ketaman. Menimcha top olsam kerak. Bora, anchagina yurib qo'ydim, lekin hali ham hech narsa topganim yo'q. Vau, suv uchqonligini cho'mil qurgim keldi. Voy, buni cho'mil vashi. Vau. Vau. Jan troli. Hamadam chalg'ama chalg'ama. Ustuma ham qo'l bo'lib ketdi, bor, artdan olishim kerak, sochiq ham yo'q. Ha, mayli, hech narsa qilmaydi. Vau, nimadir topdim. Vau, menimcha mana shu ikkita shetlilibdi. Menimcha bular bir-birini yomon ko'radigan sotuvchilar, ya'ni bu yashil sotuvchi, bu oq sotuvchi, qani borib ko'raychi. Bular nimalar sotar ekan o'zi? Xo'p, bunisi menimcha nimadir qilich, boltalar, bunisi yegulilar sotar ekan. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, qaysi birini bilan solishsam ekan? Ha. Kelavering, kelavering. Mayli, bu ekan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Do'konimizga xush kelibsiz. Ha, ana
Siz 81 qishloq qayerdaligini bilmaysizmi? 81 qishloqqa hali yana 30 kilometr yurishingiz kerak. 30 kilometr? Voy bo'. O'tin bozor bundan ham zo'r deyishgandi. Albatta, u yerdagi bozor juda ham katta. Hamma narsa topsa bo'ladi. Ya'ni xuddi ipodromdek. Ha, ipodromga o'xshaydimi? Ha, mayli, mavzudan chiqmaymiz. Qarashi, menga pul kerak edi, mana mamani sotmoqchi edim. Buni qanchaga ola olasiz? Biz buni 3 tangaga olamiz. 3 tanga? Bilmadim, o'zi bu yerda tangani qiymati qanchayu? 3 tangaga nima olsa bo'ladi? 3 tangaga 10 ta baliq olsa bo'ladi. 10 ta baliq? Ha. Ha, menda yana bitta anaqa bor edi. Mana mamani. Nima? Bu yer buni qayerdan oldingiz? Bu nima o'zi? Bu juda ham muhim, juda ham katta qimmatbaho qilich. Yo'g'i, bu bilmadim, men qo'lim kelib qoldi. Topdim. Menga uni bersangiz, sizga 30 tanga beraman. 30 tanga bu kichkina pulmi? Xohlasangiz 30 tanga o'rniga do'konim bilan sizga berib yuboraman. Yo'q, rahmat. Do'koningiz o'zingizga qolursin. Menga do'koningiz kerak emas. Mayli 30 tanga bo'lsa 30 tanga bering. Mana opa, qilich sizga. Voy, juda ham xursand qildingiz. Mayli. Mana oling, opa, bo'ldi. Men o'shinga o'shadan olib bolam. Siz menga pulni bering. Hu, rahmat. Mana oldim. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Azabida meni juda ham xursand qildingiz. Bilmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Anaqa yaxshimisiz, sizmisiz? Mana bitta og'iz qo'qatlar bor, libos bo'lgan ekansiz. Sotasizmi? Albatta sotaman. Nega sizga bitta narsa aytmoqchi edim. Hozir siz sotgan qilich aslida 500 tanga turadi. 500 tanga? Bu odam mana 30 tanga berdi-ku. Eh, u sizga bor pulini berdi. Bekor sotdingiz. 500 tangalik qilichni 30 tangaga sotib yubordingiz. U qanaqa sizga 500 tanga turadi? U qilich juda ham zo'r. U chaqmoq ma'budlariniki. Chaqmoq ma'budi? Bilmayman nima u. Mayli. So'rasam berarmikan? U vashi baxil inson. Hech qachon sizga qaytib bermaydi. Ha, tushunarli, yaramas. O'lib tashlab ketdi, lekin bu yaxshi emas. Mendan nimadir olmoqchimidingiz? Haqasini olmoqchi edim, mengacha qani. Menga 4 bering. Xo'p, 4 bir tanga turadi. Bir tanga. Aha, xo'p, hozir men sizga mana bir tanga beraman. Hozir men olib tashlayman. Mana oling bir tanga. Endi menga 4 ta bering. Hozir sizga beraman. Voy, uzr, 4 ta biz qolmabdi-da. O'sha tepadagini olavera qoling. 4 qolmabdi, mayli. Opa. Op, ko'p rahmat. O'sa bo'larmidi? Yo'q. Mayli. 4 ta biz qolmabdi. Mashina ham shirin lekin. Faqat sen suroq o'tgan. Ha, mayli, suroq o'tgan bo'lsa ham yeyaman. Rahmat kattakon. Mayli, joningiz sog' bo'lsin. 81 qishloq qayerdaligini aytoring. 81 qishloq chap tomonga to'g'riga yuraverasiz. Aha, xo'p, rahmat. Huu, gap yo'q, juda ham zo'r sotuvchilar bor ekan. Buni chin o'zimiz qishloqqa ko'chirishimiz kerak edi. Mayli, avval qishlog'imizdagi sharoit yaratilik, qishlog'imizga nom qo'yilik, bularni ham qishloqqa ko'chirib olamiz. To'g'ris, endi shahar bo'ladi, xudo xolisa qishloqimiz. O'zi men to'rtta borib xonamga qo'yib qo'y, bo'lmasa boshqalar yeb qo'yadi. Ko'p bo'ldi, keldim. Hop, bo'ldi, zo'r. Qani, o'k-o'k yeb tashuraman. Hop, o'zi menga kamon. Menga buni otdan sovg'a qilgan kamon. Hech qanaqa kamonga alishmayman. Opa, shpok, bum, bum. O, yaxshi. Hop, hozir kamonim bor. Endi to'rtasa bo'shligini ko'ryapti, lekin pul ishlatgim ham kelayotgani yo'q. Yana yomg'ir. Nima bor bu mintaqada? Faqat yomg'ir yog'adimi hammali? Hozir yomg'ir yog'ayotgan paytda bilmadim qanchalik yaxshi bo'ladi, lekin ovga chiqmoqchi bo'lib turgan edim men. Bilmadim meni qanaqa yaxshi ov bo'ladi. Lekin baribir ov qilmasdan uyga qaytmayman. Bu yomg'irdan muzlab ketdim, boru. Ovga chiqqanimga afsuslanib ketyapman, to'g'ri o'zi. Munchalik ov bo'ladi deb o'ylamagandi. Muzlab ketyapman, muzlab. Bu yomg'ir. Kamiga yangi kalta kiyimdaman. Hamali, nimadir toparman, topa qolsam-chi, mayli. Yerga otib yurish yaxshi fikr emas. O'zi o'q ekan. Xo'p, mayli, nima topolmayapman. Voy, momo qaldiroq. O'zi momo qo'y, fonni qo'yin. Yana bitta qo'y, jigarrang qo'y. Qo'ylar ko'p bu yerda. Ye, voy, yaxshi. Qana. Opa. Opa, yaxshi. Bu necha go'sht tayyor? Hop, buni olamiz.
Yok okşamadı. Bu yaxşı. Yaxşı. Qonu yox, yaxşı bunları kilasını öldürməyimiz, çünki bunlar bir-birdən köpəyiş kerak. Bulmasa bütün qışloqdakı qoylarını yox qılıb yuborğan bolaman. Yaxşı, sən uyğa qayta, mən məzə qılıb. Dəm alıb olaman. Yaxşı, judayam zor. Amma gap bo'lishi mumkin emas. Quyosh ham chiqibdi, yomg'ir ham tinibdi. Lekin to'g'risi, qishloqda bir o'zim zerkapman. Endi sekin odamlarni olib kelishni ham boshlash kerak. Birinchi navbatda ustalarni olib kelish kerak, resurslar, uylar qurish kerak. Uning uchun esa albatta menga kerak bo'ladigan narsalardan biri bu pul. Pul kerak bo'ladi. Ham 81-chi qishloqqa bormaganman. 81-chi qishloqqa ham qalib borib chiqishim kerak. Hammal. Hozir endi xudo xolasa ovqatlarni olib olaydi. Hozir juda qornim ochib qoladi yo'lda. Hali o'zimga ot ham sotib olishim kerak. Hali ancha pul kerak bo'ladi. Xo'p, mayli. Hozir birinchi navbatda 81-chi qishloqqa boraman va u kun narsalarini, narxlarini hamma-hammasini ko'rib chiqaman. Xudo xolasa inshaalloh bu shaharimizni juda ham chiroyli va go'zal shahar qilamiz. Hozir esa 81-chi qishloqqa yo'l olaman. Qornim ochib ketdi boru. Qancha qoldi ekan 81-chi qishloqqa? Voy boru, anchagina yurib qo'ydim lekin. So'rasam ekan. Alo, 81-chi qishloq qayerda? To'g'riga yuraver. To'g'riga yuraver. Mayli. To'g'riga yuraver dedi. Endi qayerdan topaman 81-chi qishloqqa ham boru? Ha, mayli. Lekin nasa qilmaydi menimcha. Bo'ldim. Sekingina davom etsam ham bo'ladi. Opa, bo'ldi. Adashmasam, mana shu yerga to'g'ri yurish kerak. Chunki u odam to'g'ri yurur dedi. Voy, boru, anchagina ketib qoldim. Xo'p, to'g'ri qaytsam, o'zimizni shaharga qaytib bora olaman. Bu topdim, topdim qishloqni. Ye, voy. Voy, qishloqim chiroyliligini. Sigirlar ham bor ekan. To'g'ri, biznikidan zo'rroq hozircha. Chunki lekin bular diyonlari yo'q ekan. Ya'ni qal'a qilinmagan ekan. Bizda esa bor. Ha. Xo'p, mana u chiqqol shilab bo'lib ketdim-ku. Qamayli. Hozir adashmasam mana shu yerda bo'lish kerak. Buni o'ldirib olsam hech kim indamasmikan? Lekin bu ularning mulki. Ha, indamasa kerak-a. Qani mana menimcha indamaydi. Hop, bo'ldi, sekin-sekin go'sh kerak o'zi. Qornim ochgan, bu yoqqa yaramas, bu yoqqa bo'ldi. Bo'ldi. Hech kim ko'rmadi menimcha. Bo'ldi, kelaveraman endi. Bo'ldi. Yaxshi, gap bo'lish mumkin emas. Hop, bo'ldi, zo'r. Hop. Aldashmasam, mana shu odamlar kamonchi ekan. Bu juda ham strashniy kamonchilar. Yo'q, yo'q, men 81-chi qishloqni topdim. Assalomu alaykum, 81-chi qishloq shu yerdami? Ha, 81-chi qishloq shu yerda. Adashmadingiz. Rahmat, rahmat. Shu yerda ekan. Bu yerda bozor qani? U mana dehqon opa bu. Dehqon opa ekan. Mana dehqonchilik qotdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Menimcha orqasi ishga tushgan bo'lsa kerak. Qani? Mana bu yer ishga tushgan ekan. Vau, narsalarni. Bu yerda menim sotuvchi olib ketib qolishdi bu yerni hammali. Juda ham zo'r narsalar bor ekan. Akinchi, mendagi qilichku. 500 tangalik qilichida. Ha, esimda. Xo'p, mana chaqirmasligim kerak. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz magazinimizga. Ha, rahmat. Ana sovutman, o'sha qancha turadi? Bu juda ham arzon. Atiga 200 tanga. 200 tanga. Shularda nimaga qimmat? Voy, mayli. Narga o'zimizni mahallamizdagi do'konda mana bu 1 tanga turar edi. Xo'p, mana bu 1 tanga turar edi. 4 qancha? 4 bo'lganda 10 tanga. 10 tanga? Nima bo'ldi bu yerda narxlar osmon-ku? Qilichchi. Qilich qancha? Qilich 600 tanga. 600 tanga? 600. Men buni 30 ga sotganman. Voy. Hamali. Rahmat. Voy, endi menga mardikorlar kerak. Ana bitta bo'mish ko'ryapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega bunaqa qimirlab turibsiz? Sovqotyapman. Ha, sovqotasmi? Menda sizga taklif bor-da, mana qishlog'imga yuring. Men sizga juda ham yaxshi sharoitlar yaratib beraman. Mani qishlog'imda просто men daraxtlarni ko'vlaysiz, sizga uy qurib beraman, o'sha uyingizga borib daraxtlarni qo'yib qo'yasiz sunduqlarga. Bo'ldi, men sunduqlarni olib ishlab turaman. Qancha berasiz oltin? Oltin emas, men kumush tanga beraman.
Aha, qancha beramiz? Qancha deysizmi? Hop, mana mana shu 9 mand 29 tanga bor. Deb mana shularni bersam bo'ladimi? Yo'q, 29 tanga kam. Menga kamida 100 yoki 200 tanga bersangiz kerak. Nima? 100, 200? Kerim, mana mana shaharim yangi onib bo'ldi. Shuning uchun rozi bo'lib turing. Mana mana shu 28 tangaga keyinchalik qishloq rivojlangandan keyin, ko'p joylarga hujum qilgandan keyin, ko'p joylarni egallagandan keyin hammasi zo'r bo'lib ketadi. Mayli, men roziman. Unda ham yo'l ko'rsating. Aha. Yuring, ketdik unda. Hozir kechqurun bo'lib qoldi. Uyga yetib olamiz, yuring. Aha. Yuring, ketdik. Xullas. Mana shu uy. Nimaga qalayam turtilyapsiz? To'g'ri esam, men shunaqa odatim bor. Shunaqa kasallik bor desam ham bo'ladi. Hamali. Xullas, mana shu bizning shahar. Bu juda ham chiroyli. Ha, ko'rinib turibdi, yangi shahar. Ha, shunaqa. Bu shaharda mana sizga mana bu uyni beraman. Oxirida ko'ryapsizmi? Ana. Ha, ko'ryapman. U men uyimda, lekin sizga beraman. Uy ta'mirlab beraman. O'sha uyda siz har kuni resurslarni yig'ib, o'sha yerga tayyorlab turasiz. Maylimi? Unda bittasidan tilaklarni eshitib qolsak. Do'stlar, bu videoni shu joyga ko'rgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki kanalga obuna bo'lmasak, bu ko'rayotganlar soni juda ham ko'p. Rahmat ko'rdim. Kanalda keyingi seriyalarda ko'rishguncha, diqqat, keyingi seriya ertaga chiqadi. Ya'ni 31 oktyabrda. Oktyabr emas, sentyabr. Ha, mayli. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Wow, ertalab bo'pti. Vay, juda ham yaxshi yomg'ir tinibdimi ekan? Yomg'ir ham tinibdi. Vau, hayotni go'zalligini qaranglar. Xudoga shukr, xudoga shukr. Ye, tushmadim, bu qayerdan kelib qoldi? G'alati. Hozir lansni tozalab ko'ray. Voy. Ha, demak bizga yana dehqon ham kerak mana bu yerni tozalab turish uchun. Yana dehqon ham olib keltirishimiz kerak ekan, mayli. Lansalot, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Lansalot, xabaringiz bormi? Men buni qatdan kelib qoldi, bu ertalabdan ko'rib qoldim. Menimcha buni usta qurgan bo'lsa kerak. Usta? Ha, usta. Usta so'rab ko'ring. Usta akacha bizga usta olib kelgandik-ku, balkim u qurgandir, lekin g'alati. Mamutlarga dehqon kerak ekan baribir. Qani u bu yerda qanday? Ha. Hozircha hech kim yo'q, lekin bu yerda olma, tovuq sotar ekan. Ana bizning ustamiz. Ustamak. Ya, bu nima? Buni ham surishtirib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga u sovib qotasmi? Yo'q, sovib qotayotganim yo'q. Anaqa. Usta, xabaringiz bormi? Men buni siz ko'rdingizmi yoki? Ha, buni men ko'rdim. Bizada o'zingiz bittasiz borsiz, bu kimga? Xullas, mening o'rtog'im bu qishloqqa, ya'ni bu shaharga ko'chib kelmoqda. Yo'q, o'rtog'ingiz ko'chib kelyaptimi? Vay, qanday yaxshi. Biz ko'payganmiz hali. Ha. Unda savolda, men bu nima zamonga ko'rib kelyapti buni? Bu nima o'zi bu? Vay! Bu g'or. Buni ham sirab ko'rmasam bo'lmaydi. Ammo bu g'or kimga? Bu g'or mening yana bitta o'rtog'imga. U o'rtog'im Koncha, ya'ni Kon. Koncha, yaxshi. Yana ko'proq o'rtoqlaringiz bo'lsa chaqiravering. Xo'p. Voy, yaxshi. Vau. Tabiatni, quyosh chiroyliligini, suvlarni, vau, juda ham chiroyli. Hamali, chaqirmasligim kerak. Hozir bu yerda hali yaqinda kelsa kerak-da, hali hech narsa ishlar boshlanmagan kuchog'i. Xo'p, yana bizda nimalar qilishimiz qoldi? Og'izdan cho'pdan so'rab ko'ramiz. Ham mamutlarni yopishgan ustiga etib qo'yaman, xudo xolasi. Usti bu yerlarni ham yoptiradi. O'g'lan slot. Ha. Hozircha hammasi yaxshi. Endi biz sening shahringa, ya'ni bizning shaharga nom qo'yishimiz kerak. Nom juda ham yaxshida. Kommentariyada ko'p do'stlarimiz nom yozib qoldirishgan ekan. Xo'p, hozir to'g'risi ko'plarnikini aytib o'taman. Masalan, bitta do'stimiz Asgard qo'ying debdi. Ya'ni o'sha qasoskorlar filmidagi Thorning yurti Asgard. Lekin bilmadim, u uncha yaxshi emas. Ba'zi do'stlarimiz esa Asko qo'ying debdi. Asko shahri juda ham chiroyli. Ammo sal boshqacharoq. Ammo ko'pchilik bir ovozdan Camelot qo'ying deyishdi. Chunki Camelot bizning akamizning, ya'ni Artur akamizni
Şehre bölgen biz onların hürmetini çöke koyun koyatı. Biz ne şehrin namını Camelot koyamız. Yani Camelot. Bu yörgü doğalısı revoşlantıramız. Bu canliler kılamız. Başka devletlerge yürüyüşler kılamız. Kup devletlerini bası bolamız. Kudu Amir Timur'ge havas kılıp. Ular dikem güdem matonatli mark insan bolışke hareket kılamız desem. Hatta bolmaydı. Hop. Hazır indi. Yani ne kadar kısak böyle de hazırca bana bu yerde yapış gerek birinci nöbette çünkü lüboy adam, lüboy devlet gelip durup bize gel hücum kılışsa bizim Camelot'umuz yani Camelot çakırımız hani yok olup bir borçları mümkün ama bizde askerlerin hem gerek öyle yaparsam hazır askerlerin kayardan oluşunu bilmem ha lakin askerlerin hem gerek böyle de bu anlık hazır ben öyle yapmam de ne kadar kılsam bu yerde askerlerini toplasam böyle de yaxshi turib qo'yganim yaxshiroq. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Naqam, hozir men juda ham o'ylab turibman-da, qanday qilib, bu o'zimizning shaharga askarlar yig'amiz. Xo, juda ham qiyin masala desam xato bo'lmaydi, chunki bu yerning aholisi deyarli yo'q. Atiga 3ta odam bor xolos. Bu yerga askar yig'ish qiyin, ammo bizda yaxshigina pul bo'lganda hammasini yopirsa bo'lar edi. Ha demek bu yerda ham gap kelib kelib pulga taqalyapti. Demek pul hal qila olmagan narsani ko'proq pul hal qiladi. Afsus. Mayli, kayfiyatni bilmaymiz. Xo'p, hozir pulni topdik ham deylik, lekin ularni qayerdan olamiz? Ularni olishning bitta yo'li bor. Bu uncha qiyin ham emas, oson ham emas. Xullas, mening eski shahrim bor. Men u yerda tug'ilib o'sganman. O'sha yerdan o'zimning ukalarim, akalarimni bu davlatga olib kelib, ularni askar qilsak bo'ladi. Ular to'ra qarib qolgan, ammo ularning farzandlari juda ham matonatli va urushga tayyor. Ha, yo'q, unda sizning shahringiz qanaqa shahar? Bizning shaharning nomi, o'z to'g'risini esam esimdan chiqib ketgan, lekin u yerni to'rt burchak shahar deyishardi. Chunki u yerni to'rtta tomon to'rt burchak, o'shaning uchun uni to'rt burchak deyishardi. Ha, to'rt burchak shahar. Shularli, demak sizning shaharingizning nomi To'rburchak shahar. Men u yerni topishim kerak va pul bilan borib askarlarni bu yerga olib kelishim kerak. Shunaqa? Xo'p, shunaqa. Yo'qsa bizning davlatga kuchliroq davlatlar hujum qilib, bizni bosib olib, bizni zindonga solib qo'yishlari mumkin. O'shaning uchun tezroq harakat qilishimiz kerak. Ha, bo'ldi. Men tushundim. Bo'ldi. To'ting, o'zi o'sha shaharingiz qayerda? Shaharimni to'g'risam bitta odam biladi. Nega o'zingiz bilmaysiz? Xeh, ancha oradan vaqtlar o'tdi. O'sha lo'rdesam esimdan ham chiqib ketgan. Tushmadim. Siz u yerda tug'ilib o'sgan bo'lsangiz, qanaqasiga bilmasligingiz mumkin. Yo'q, yo'q. Men u yerda atiga 5 yil yashaganman. Ya'ni tug'ilishim bilan 5 yil o'sha yerda yashaganman va meni Arturning bobosi, ya'ni sening otangning otasi meni olib ketib o'ziga ritsil qilgan. Va men shu tariqa 80 yoshga to'ldim. Bu esimda ham yo'q qildim. Ha, tushunarli, tushunarli. Mayli. Hozir menga kim yordam bera oladi? Senga yordam beradigan odamni manzilini beraman. O'zing uni topib olasan. A, bo'ldi, davay, bera qoling tezroq. Mana olishing mumkin. Bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Rahmat unda. Xo'p, menga pichirlab aytdilar, kimdan olishimligini to'g'risini to'g'ri chiqarib aytib bo'lmas ekan. O'shaning uchun hozir men bildim kimligini, o'sha odamni oldiga ketyapman. Shub g'alati narsalar bo'lib ketmasa bo'ldi. Ho, yorug'lik ko'ryapman. Yaxshi. Kechqurun ham bo'lib ketdi. Ha, mayli. Yaxshi ham yorug'lik ko'ryapman. Bu yerda nima bor? Opa. Xo'sh. Vau. A, mannat. Tushmadim. Yo'q, bu yerda teshik yo'q. Axir qanaqasiga? Shu atrofda bo'lish kerak edi-ku. Axir lansa bo'lib shu atrofda degan edi. Nega hech narsa topib olayotganim yo'q? Yaxshilab aytib olishim kerak-da. Bu yerda yopiq. Yo'q, yo'qga qaraychi. U, mana nima tur topdim. Ha, qarabdi. Qani. Opa. U, richak. Qandaydir richak. Qani, buni bosib ko'rmasam bo'lmaydi. Fuh. Mana, qani. Bismillah. Opa. Op. Voy, nima tur bo'ldi? Qosh. Qani, u, ochildi eshik. Yaxshi, menimcha topdim. Ishqib, ismlaring nima edi? Ismini chiqib oldi ham hali. Lancelot nima tur degan ismlarni. Voy ana ekanlar. Nima tur qilyaptilar? Menim chiqib turibdilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen kimsan? Beribga nega kiryapsan? Oyog'ing tozami deshib? Assalomu alaykum. Ha, oyog'im toza edi.
aslında bir dinli tozumuz. Lola'nı basıp görmem. Ha, tozu tozu. Denge beni yemge kırdın. Kim seni de bu yerge gelişine etti? Ha, Lancelot. Ritzel Lancelot etti. Lancelot mu? Utrik mi? Ha ha, Utrik yürüptü. Ben onu olgandım, böyle geldim. Oxirgi Artur bilan bo'lgan jangda u o'lgandi. Tushunmadim. Qanaqa Artur bilan bo'lgan jang? U Artur bilan urushib ketgandi va Artur uni o'ldirdi deb o'ylagandim. Nima? Lancelot Artur bilan urushganmi? Ha, aynan xuddi shunday bo'lgan. A, nega buni menga aytmadi? Ha, menimcha anglashmovchilik bo'libdi. Ha, mayli. Sizni chaqirib kelishimni so'ragandi-da, Lancelot. Nega? Men hech qayerga ketmayman. Nega axir? Nima? Bu qormi bu? Ha, bu qor. Tushunmadim. Ko'chada yoz, sizni yuzda qor. Qanaqasiga? Men kimyogarman va askarman. O'shaning uchun kimyo xosinardi birga chalkashtirib tashaganim uchun qor hosil bo'ldi. Mayli. Hey, tilojiz. Xullas, menga askar kerak. Askerler topamaz, mama emas. Askerlerle ben uzun halkla beraman. Ye boy! Bolde, cüdeye kursa kıldığın kez, yani askerlerini bırak topu versin ha? Yok, doktay. Çumadım, siz Artur'un olgen digini bırakırsınız mı ozu? Aha, bulamam. Aha, de, menge aytin ki Artur akamını kim olurgen? Artur akayını, doğrusu bunu sen geç, mümkün basma bulmayayım ben. Yo, mümkün. Ayta verin kim akamni o'ldirgan? Menga akamning oti qotili juda ham qiziq. Xullas, seni akangni Kingdom qiroli. Nima? Kingdom? Kingdom? Xo'sh. Kingdom qiroli Lord o'ldirgan. Lord? Yaramas. Qanaqa Lord bo'lishidan qat'i nazar. Pashshasini buzib tashlayman. Yaramasini. Tushib turaman-da. Uzr. Menga otma. Yo, sizga otmayman. Menga u qayerlik? O Kingdomlik. Uni otasi ham o'sha yerlik bo'lgan. Ularni hech kim sindira olmaydigani. Nima desam bo'ladi. Davlat tuzishgan va o'sha yerda u yashaydi. Ha, uning ismini nima dedingiz? Uning ismi Lord. Lord edi. Ha, tushunarli. Hammayli. Askarlarni qayerdan topsak bo'ladi? Xo'sh, o'zi askarlar nega kerak? Askerler, xullas biz Lancelot bilan o'zimga davlat tuzatgan edik. O'shaning uchun askerlar kerak bo'lyapti da. Davlatingda menga ham joy bormi? Albatta, joy bor. Sizniki albatta joy topiladi. Albatta. Mana unda senga askerlarni o'zim topib kelaman. Faqat pulini bera olsang bas. Pulim muammo emas, pul ko'p. Mana 28 tanga bor. Pulini hal qilamiz. Mana o'zing bilasan, meni o'zingdan shahriga yo'l boshla. Axir, xo'p, yuring ketdik. Xo'sh, mana yetib ham kelib qoldik. Xo'p, tanishing, bu bizning usta. Buni ismini do'st bilmayman, lekin bu bizning usta. Tanishganimdan xursandman. Men ham tanishganimdan xursandman. Ha, tanishgan bo'lganingizdan men ham xursandman, ammo yana yomg'ir yog'yapti bu mintaqa. O'zi yomg'ir bo'ladigan mintaqa. Xo'p, mayli. Xullas, usta, qara. Uzr. Karoche, mana mashi bobomizga uy qurib berishing kerak, shosini. Ha, bu benim için juda ham oson. Ha, bo'ldi. Xullas, mana shu bobomizga meni bobo deman. Men krasavchik bo'laman. Ha, bo'ldi. Krasavchik bo'lamansiz. Ha, mayli. Krasavchik boboyimizga yasab berishing kerak uyda cho'tki qilib. Bo'ldi, men eplayman, ishingizni davom eting. Aha, xo'p, mayli. Qarang. Krasavchik bobo. Endi sizni shunaqa chaqiraman. Askarlar qachon keladi? Askarlarni chaqirib qo'ydim. Faqat pulni berolsang bas. Pulni xavotir olmang, o'zim berib o'raman. Bo'ldi, unda mayli, ishlarga omad, kelishib olaverasizlar. Ye boy, xudo xolasa, ana endi navbat askarlar keladi. Va ularni pulini berib, o'zimizni davlatimizni kuchaytiramiz va davlatimiz, ya'ni Camelotni mana bu yerga yana ustalar kerak bo'ladi. Endi bitta ustani kuchaytirmaydi, to'g'risi. Mana bu yerdan o'ng ana bu yergacha torttirishimiz kerak. Xudo xolasa, yeblaymiz lekin. Bugun juda ham uyqum kelyapti. Uxlab olmasam bo'lmaydi. Hozir maza qilib uxlab olaman va ertaga gaplashamiz. Mayli, yaxshi dam olinglar. Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi lekin.
Vay, kunam ancha muzlab qopti, boru. Lekin yaxshi mayli. Hammasi yaxshimi-kana? Menam chaqaloqga uxlab olsammikan? Yo, yo, naqasi ketmaydi. Voh, yomg'ir yog'otdi. E, bular kimlar? Am kechagi yomg'ir hali ham tinmabdi, gapur. Bular askarlarmi? Nechta? 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Aa, 4'tadan 4'tadan 4'ta bo'lsa 16 ta askar. Vav, juda ham zo'r. Vav. Tushunmadim. Ular bilan kelar assalomu alaykum qilaman. Usta, men malika usta. Usta, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Usta, tushunmadim. Men sizga nima degandim? Siz qurib berishingiz kerak edi anu krasavchik boboyimizga. Ular o'zlari xohlamadilar. Ular eski qadrlardan, qadrdonlari bilan yashamoqchi ekanlar. Eski qadrdon? Mayli. Nimaga sotuvchi kelmadi? Tez orada kelib qoladi. Mayli. Muhimmasu. O, aneka gola. Vay, mana ular. Voy, eski qadrdonlar birga bo'lishdi. Yomg'ir juda g'alat qotdi, lekin mayli. Yomg'ir endi bizani mintaqa shunaqa bo'lsa endi askarlarni ko'pligini. Endi bular mana askarlarim. Bizani, ya'ni bizni obunachilar raqamimiz askarlarimiz. Bular bilan endi biz janglar qilamiz, har xil joylarga yurishlar qilamiz. Ko'p narsada qilib tashlaymiz, xudo xolisa. Ayniqsa janglar boshqa darajaga yurishlar qilamiz. Xo'p, xudo xolisa. Assalomu alaykum, akalar yaxshimisizlar, kirsachik bobolar. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Lanselot yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zini yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Askarlarni ko'rdingmi? Ha, ha, askarlarni ko'rdim. Juda ham chiroyli turibdi. Sadoqatli bo'lib. Ha, ha, ammo ular bilasanmi qancha pul so'rashyapti? Qancha? 500 tanga har bittasiga. Nima? 500 tanga har bittasiga? Meni hozir 28 tanga bo'lsa 500 tanga har bittasiga qattan topib kelaman. Om, krasavchik bobo, adashmayapsiz. Aldamayaptilar bular meni? Yo'q, yo'q, aldamayaptilar. O'zi askarlar shuncha qimmat turadi. 9 desam, men seni ogohlantirgan edim. To'la olasanmi degan edim. Sen ha degan edik. Mana ularni chaqirtirdim. Endi ularni to'lamasak ham bo'lmaydi. Vay, onasini emib tashasin. O'sha shamollab qo'ygan bo'lsam. O'zimizdan bo'lmagan bo'lsa, COVID bo'lgan bo'lsa, yana mana bu yerda shuncha askarning narxi shuncha deb turibdi. Bilmadim, nima qilaman. Yaxshi, o'zlari bilan gaplashib ko'ra qolay. Ha, ha, shunaqa qil. Ha, ha, shunaqa qil. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Anaqa askar. Bu katta, lekin menman ularning kattasi. Ha, sizmisiz? Askarlar qancha bo'ladi har bittasi? Har bittasi sizdan attiga 500 tanga. Nima? 500 tanga? Siz hazlashyapsiz. Bu har bir askarga o'z qo'lsinab chiqib 1 2 3 4 5 6. Uni 3 ta askarga 500 tanga so'rayapsiz. Ha, bu juda ham kam. Qayoqasiga kam bu? Nechta ovqat yesa bo'ladi, nechta qasr qurilsa bo'ladi bu pulga? Yo'q, ammo askarlar qimmat turadi. Biz sizni butun umringizni himoya qilamiz. Bu 500 tanga. Mayli. Hozircha mayli, mashinada turib turinglar. Ustiga aytaman, javob beradi, mashina sizlarga uyqu beradi. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Yo'q, bay, yo'q. Bular g'alati ekan-ku. Qanaqasiga 500 tanga har bittasiga 500 ni 516 ga ko'paytirsak, ya'ni 500 ni 16 ga ko'paytirsak, bilasizlar qancha pul bo'ladi? Eh, o'zingiz sabrli. Xo'p, mayli. Ustadan so'rab ko'ring. Usta. Nobuda ortiqcha pul yo'qmi? Yo'q, yo'q, menda pul yo'q. Ha, mayli. Qarochi anularni boru, tomini yopib bering, o'sha uyqu bering anularga, askarlarga. Aha, xo'p, hal qilamiz. Bo'pti, mayli. Endi shuncha pulni qayerdan topaman? Ha, mayli. Lanselot bilan kirsavchik bobodan maslahat ola qolganim yaxshi. Yaxshimisizlar? Lanselot bobo, kirsavchik bobo, qaranglar-da, hozir ular shuncha naqrat otgan bo'lsa, men bu pulni qayerdan topsam bo'ladi? Men vapshe bilmayman. Men kirsavchik bo'laman-ku, lekin bu masalani vapshe bilmayman. Ha, mayli, kirsavchik bobo, sizdan so'ramadim, Lanselotdan so'radim. Maylimi, kimgina o'tirib turing. Nega menga unaqa muomala qilyapsan? Men sendan kattaman, men 81 yoshman. Ha, bo'ldi, uzr, bobojon, uzr, bobojon, uzr. Xo'p, Lanselot, nima maslahat berasiz? O'ylayapman. To'g'risini aytsam, 500 tanga bu juda ham katta mablag'. Chunki
Bilesan o'zing ham qancha kattaligini. Ammo bitta yo'li bor. Esingdami sen meni olib qochgan davlating bor edi-ku? Ha, esimda. Sizni olib qochib ketganmi aynan? Qirol Ritsir birinchi qismida bo'lgan holat, ya'ni birinchi qismini ko'rmaganlar ko'rg'osin shu joyda. Ha, o'sha holat esimda. Xullas, o'sha-o'shatda bilsang kerak qilishlar bor edi-ya. Ha, qilishlar bor edi. Ha, u qilishlar qimmat turar edi. O'shalarni olib kelsammi kini? Ha, o'sha qilishlarni olishing kerak. Qanaqasiga men birov pulni o'g'irlay olmayman-ku. Yo'q, yo'q. O'g'irlamaysan. Faqatgina sal krisalik qilasan. Yana qanaqa krisalik qilaman? Tushuntiring, men bu askarlarni o'zim chiqish uchun nima qilishgan tayyorman? Xo'p, xullas senga tushuntiraman. Borasan nima aytasan? Menga eng kuchli askaringizni qo'yib bering, men uni o'ldiraman va o'ldiramanman, uni yengaman. Va menga siz menga qilishlaringizni berasiz deysan. U esa rozi bo'ladi deb o'ylayman, chunki u ufqoq, ya'ni jangni juda ham yaxshi ko'radigan qurol. Ha, demak, hozir uni davlatga boraman va aytaman. Menga eng kuchli ritsaringizni bering. Men uni yengsam, siz menga qilichlaringizni berasiz. Agar yutqazsam, meni o'ldirasiz. Meni o'ldirib yuborasiz. Ha, yaxshi fikr. Xo'p, shunaqa deyman, shunaqami? Ha, shunaqa deysan. Ammo o'zing balanqi juda ham kuchli. Qilichingni olib ol. Albatta, qilichni olib olaman. Va uni to'g'risam yerchilatdisha va qilichlarni olib qayt. To'g'risam bu yerda qolib ketishing ham mumkin, lekin men senga ishonaman. Xo'p, mayli. Men unda tezda qilichlarni olib kelaman va sotaman va ularga pulini beraman. Mayli, unda men hammasini ko'rsataman. Xo'p, demak, o'sha qurol bilan короче, xullas men tushundim. Hozir birinchi navbatda qurolni oldiga borishim kerak, ya'ni Lancelotni u yerdan qochib ketgan shaharimga. Bilmadim, u yerda meni o'ldirib qo'ymasa bo'ldi. Huy, charchab ketdim. Nega axir? Yomonam charchab ketdim. Qachon topaman? Opa, yaxshiyam parkur. Voy, topdim. Yaxshiyam parkurni yaxshi qilaman. Mana, topdim. Xudo xolisa, bundan qarzga olib tursam kerakda. Qarzga bersa kerak, shunday chiroyli qasrlari bor. Shunday chiroyli xalqi bor. Hozir mana ularni xalq. Mana uydagi uylari ham chiroyli. Mana shunday davlat menga altmincha qarz berib tursa, bilinmasa ham kerak. O'zlab ko'raman-da. Chiqib tayyor bo'lib kirish kerak-da. Mana opa, bo'ldi, men tayyorman. Yo'q, ichkariga borib olaylik. Keyin sekin tamomlab kirib o'taman. Opa, bo'ldi. Qani bu yerga bir hafta oldin kelgan edim, chunki Lancelotni qutqarish. Nima? Mana ularning quroli. Kelaver. Qurolingni tushir. Uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, nega kelding? Men qarz so'rab kelgandim. Bilaman, qarz so'rab kelganingni. Iya, qanaqasiga bo'lasiz? Meni quloqlarim juda qap ko'p. Seni nima qilayotganingni bilaman. Sening masalan, sening shahringning nomi Camelot. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Siz demak, hamma narsani bilayotgansiz. Iltimos, menga askincha qilichlaringizdan berib turing. Bilaman, o'tgan safar bitta qilichingizni olib qochgandim. Uzr. Bitta qilich hech narsani hal qilmaydi. Ha. Askarlaringiz ham juda ham ko'p ekan. Juda ham mard bo'lsa kerak. Ha, juda ham mard. 2000 tangadan oyoq har birtasi. 2000 tangadan olishganmi bular? Ha, o'sha uchun juda ham kuchli ekan-da. Bu yerda ham yomg'ir yog'adimi? Ha, bu yerda ham juda ham ko'p yomg'ir yog'ib turadi. Ha, mayli. Iltimos, berib tura olasizmi? Qaytaraman, va'da beraman, qaytaraman. O'tgan qilishga qo'shib qaytaraman. Mayli, orqadagi eshikdan kir, o'sha yerda qilishlar turibdi. Yo'q, rahmat. Rahmat. Voy, tekinga berishadigan bo'ldi. Hech narsasiz. Yaxshilgini boshlardanmidi? Hop, yo'q. Voy, nima? Bu yer tuzoqmidi? Nima? Men tuzoqqa tushdim. Ha, yarim o'zlar muzeyga kelsin. Yo'q, chiq. Buni bunday qilaman. Hop, bo'ldi. Yo'q, chiqa qol. Yo'q, bu yer. Voy. Yaramaz, lanati. Ha, yaramaz.
Nega ishondim? Nega ham ishonaman? Endi umrim shu yerda o'tib ketsa kerak. Endi shuncha niyatlarim Camelot hammasi bir tin bo'ladigan bo'ldi. Voy, yaramas, yaramas. Voy, senga bilinch qilaman. Yaramas, ma. Voy, yo'naga tidi. Otma, men senga imkon bermoqchiman. Hozir mani bir tekiz olmaysan. He, kim aytdi tekiz olmayman deb? Qizaman. Voy, nega tegmayapti? Kamonchiman-ku. Opa, bo'ldi. Te. Yo'q, tegmayapti. Menga baribir tekiz olmaysan. Senga bitta imkon bermoqchiman. Ayt bo'pti. Qanaqa imkon bermoqchisan? Sening obunachilaring meni kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ysin. Meni kanalim ham aktiv. Juda ham zo'r videolar chiqadi yaqinda. Bu meni kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ysin. Meni kanalimga yaxshigina obunachi o'tib, kanalimdagi obunachilar soni 300 tiga ko'paysagina seni qo'yib yuboraman. Yaramas, nega axir 300 ta? Mayli. Do'stlar, iltimoslarda mash yaramas kanal opisaniyada bo'ladi. O'tinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Mash yaramas 300 ta odam o'tsin. Bilaman, videoni ko'p odam ko'radi. Mash yaramas kanalga o'tib 300 ta odam obuna bo'lsin-da. Yaramas, ha deb gapirib tashlaylar. Iltimoslarda. Bu yaramas hali ko'rsatib qo'yaman. Hali bunga jang qilamiz. Faqat mana bu yerdan qo'yib yuborish uchun iltimos 300 ta odam yordamingiz kerak. 300 ta odam obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi, iltimoslar. Mayli do'stlar, agar obuna bo'lsanglar, kanalda obunachilar soni 300 taga ko'paysa, uni kanalda keyingi qismda chiqadi. Bo'lmasa shortga chirib ketaman. Mayli. 에, qachon chiqarkin mana bunday joylardan. Hamali chiqib obunachilarim etgan vazifani bajarishgan bo'lsin. Ya'ni legend degan bir youtuberni kanalga obuna bo'lishgan bo'lsin. Bo'lmasa butun orzularim chippakka chiqadi. Ya'ni mana shu yerda butun umr qolib ketaman. Va hech qanaqa Camelot ham, shahar ham bo'lmaydi. Hamali nima deyishni ham bilmayman. Kutaman, sabr. Sabr qilishdan boshqa yo'lim yo'q, afsuski. Nima dur bo'larmikan? Yarim soatdan beri tepiga qarab o'tiribman, ammo hech narsa bo'layotgani yo'q. O'kin, gapimay. Voy, nima tashlayapti? Yaramas, yaramas. Seni bacha basharini buzaman. Mo, nima deb tashladi? Opa, ma. Chiq. Tegmadi. Bo'lib tashlamoqchi edim. U nima tashladi? Tushmadim. Tushmadim. Bu qanaqa dur narvon. Menimcha bu menga juda ham yordam bera oladi, deb o'ylayman. Qani, bismillah. Hop. Shpaq. Bo'ldi, hech narsa qilmaydi. Chiqib, ehtiyot bo'lishim kerak. Agar bu yerdan tushib ketsam, suvga tushaman. Suvga tushgan holatimni ham yaxshi tushaman deb o'ylayman. O'shancha sekin. Qanaqa sekin. Shoshmasligim kerak. Biror ishni qilayotgan sabr bilan shoshmasdan qilishimiz kerak. Bo'lmasa u ish chappasiga ketishi mumkin. Opa, shpaq. Bo'ldi. Yaxshi, gap yo'q. Mulutdus. Bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi. Yaxshi. Askincha qoldi. Chiqib olsam, hammasini o'lib tashlayman. Opa. Hammangni bittalab o'ldiraman deydi-ku. Shunaqa qilaman. Hali ular meni azoblashganiga yarim kun deyarli suvda qoldirishdi meni. Ovqat, to'g'ri endi go'shim bor edi-ku. Lekin mayli. Opa. Hop. Bo'ldi. Voy, eslagim kelmayapti bu yerni qanday qo'rqinchli ekanligini. Xo'p, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Endi xudo xolisa chiqaman, hammasini o'ldiraman, qarish niyat shunaqa. Chiqaman, o'ldiraman, narsamni qo'shaman. Bo'ldi. Kusa. Xush, mayli. Opa. Bismillah. Qani. Qani. Opa. Opa, yaxshi. Qana. Xo'sh. Qani kim bor? Hech kim yo'q, menimcha. Mayli. Xo'p, bu yerda shu. Askarlar buni pulni qo'riqlaydi shekilli-ga. Hamali, kim qaysi birdan dur so'rashim kerak. Xo'p, bu yerda bularni qaysi biri legendasiga o'xshaydi, ya'ni eng kuchlisiga. Menimcha ana birinchisi. Xo'p, qani bismillah. Qani sekin bor so'rayman. Do'stlar, xo'p, bo'lasizlar, sochlar olishim kerak, bitta. Bo'ldi, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga tushmadim? Hozir sizlar meni nima chiqarib yubordinglar? Короче, sening obunachilaring biz aytgan ishni bajarishdi. Sen endi ozarsan, kastimizdan xohlagan narsangni olib chiqib ketishing mumkin. Nima? Rostanmi? Ha, Rostan. Mesela, mayli bu gap aytib bo'lmaydi. Men ularni o'ldirmoqchi bo'lib o'tiribman. Shunday saxiy insonlarni.
Mayla, hayajon bermaymiz. Ojin o'qilaman. Hamali, bo'l. Hammasi yaxshi. Xo'p. Nima? Hammasini sotsam, shuncha pul bo'ladi. Ehe, qasrlarni qasrini qurib tursam bo'ladi. Bittasini o'zim olib qochib ketganda, buni ham o'zim sotganman. 500 tangalik narsani men 30 tangaga sotib olamiz. Bo'l, shulamiz. Esimda qolish kerak, shu menga otam sovg'a qilgan kamon. Bulari qanaqadir qimmat bo'lsa, lekin menga mening sababi ko'proq kerak. Xo'p. Opa, qani opa. Yo, qanaqa bo'lardi? Xo'p, mana opa, chupa. Yo, qo'shimni qaytar. Yaramas, qilichini o'zingga ol. Ha, bo'ldi, yaxshi. Qo'ygan emas. Men go'shimni qaytardim, haqiqatan. Bo'ldi. Pishpaq-pishpaq. Bo'ldi, buzamiz. Bu men uchun kerak emas. Voy, mana buni cho'rligini. Juda ham yapib. Bo'ldi. Pishpaq-pishpaq. Hammasini sotaman men, xudo xolasa. Hammasini yig'ib turib, sotaman, ketdi. Opa, bo'ldi. Zo'r. Endi xudo xolasa. Ukalar rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Ulug'lar sog' bo'lsin. Abegut, tararararan, abegut. Kaza uyga borish kerak. Yo'q, birinchi navbat buni sotsam yaxshimi, keyin uyga borsammi? Ha, mayli, bir gap bo'lar. O'zida yo'lda davom etursam kerak. Oyog'im, ay, oyog'im qattiq tushdi. Ha, mayli. Hali endi men endigina 20 necha yosh? 15 yoshman. 25 yoshman. 25 yoshli bolaga oyoq og'rishi bu katta gap emas. Lekin hozir uyga borsam kerak. Shuncha narsalar bilan xudo xolasi zo'r bo'ladi. Huh, xudoga shukr, yaxshi. Xudo xolasi tez ketishim kerak. Uyga yuguraman, ammo yetib bora olmayman. Mayli, xudo xolasi hozir mashinada ovqat yeyosam ekan. Mashinada bor ovqat turib ovqat yeyishim kerak. Xo'p, mana. Xo'p, bo'ldi, yaxshi. Ay, uyuğum, kim qiz, kimsanlar? Yaramazlar. Uy, bulanı, ulan kim? Kimsanlar? Yaramazlar. Ulan yaqinlashyapti, mana o'ldirishadi hozir. Yaramazlar, ulan yaqinlashyapti. Hali yashnaqami? Yaramazlar, kimsan? To'xta. To'xta. Qara, narsalarni tashla, yo'q ko'rsang o'ldiramiz. Kimsizlar o'zi? O'zlar bo'lsinlar. Mana. Kimsa, qayerdan kelyapsan? Mana. Uydan kelyapman, uydan, ha, uydan. Nimalaring bor? Bu kamonni. Cho'ntagingda nima bor? Cho'ntagimda shu narsa. Yo'q, cho'ntagimda shu narsa yo'q. Cho'ntagimda shu narsa yo'q. Nima aldayapsan? Aldo ketdi. Qilishlar katta bo'ldi. Ashachi narsalarni ko'ringlar. Ulusun xolasi hamma narsani bayoqqa chiqdi. Yo'q, bo'ldi. Ulush niyatim yo'q. Mana. Jon yoki hamma narsa. Hamma samani. Tena anga. Yo'q. Voy. Marja kerak. Menga har ko'proq kerak. Voy. Tema. Mana sotaman. Tasha hamma narsa kerak. Yo'q, bu menga kerak. Yo'q, menga kerak. Siz o'zi sizlar bir-biringiz bilan janjallashasizlarmi? Mana narsalar. Menga kerak bu. Mana. Biz qaroqchilarmiz. Qanaqa qaroqchi? Hamma narsangiz bor, ishingiz bor, joyingiz bor, yo'qoray aka. Aka ukamiz nima qali? Masmaniki. Mana olinglar. Bo'ldi, boshqa narsam yo'q. Voy, mana qo'yib yuboringlar, mana qo'yib yuboringlar. Yo'q. O'zi buncha narsa qayerga? Qayerga ketyapsan? Qaytib ol, yo'q. Xatam bitta qilib qaytarib bering. Oy aka, iltimos. Mana olichaqam bor, dedi odam o'zida. Hamali, oy, iltimos, qilichimni qaytarib bering, bittasini. Men uchun pul kerakda, bittasini qaytaring. Bitta qilich almasin. Bu narsani qayerdan olding? Bunaqa narsani qayerdan olib kelasan siz? Men aytaman. Faqat qo'yarmoq bilan. Aytaman, faqat men o'ldirmaysizlarmi? Aniqmi? Yo'q, tezroq. Bo'ldi. Ziroyat bo'lmasa o'ldiraman. Bo'ldi, xo'p. Xullas, menga berishdi. Ana bitta qurol berdi an tarafdagi. Ismi Kuanji. Xitoylik Kuanji. Tanisizmi? Xitoy deganlar bor? Tanisizmi? Biz davlatsizmiz, biz ko'chada yotib yuradigan odam biz. Qayerdan darimizni sal qurol. Oy, urmaydi. Bo'ldi. Mayli, nima kerak sizlarga? Men ketaveraymi, bo'ldimi? Bitta qilichimni qaytarsizlar, ketaman. Bo'ldi. Yo'q, qattan kelmadi. Janish nimamiz yo'q, biz ham nochormiz. O'g'il qilichim oldingiz. Voy, qilichim oldingiz hozir. Qattan kelyapsan. Qattan kelyapsan. Uyimdan. Uyimdan kam. Uyim bormi? Na, uyim bor, uyim o'zimni davlatim ham bor mani. Davlat? Davlat. Nimamiz uyimiz yo'g'idi. Elchaka, mash olaylik. Elchaka, qarang, uni shahri borki, shaharga borib, bu bilan ko'p narsalarni o'qib olishimiz mumkin. Demak, nima qilamiz? Shahriga boramiz. Ha? Yaxshi deya. Shahringa borasa. Shahringa borasa. Men lekin men gapingizni eshitdim. Sizlar o'g'lim o'sha kazlar-ku.
İstemadıysa. Bolu yürüyle. Bolu mana yürüyle. Man hat halktan bolga şilimim da qoli. Kallamda jalt söz qoyasizlar. Bu qadi kamonlaringlar bilan. Bolu. Mana mash taraf yuramiz, deyman. Bolu mash taraf yuramiz, dey. Bolu. Bolu. Hozir o'ldirib qo'yasizlar. Tezroq yur, bir maksa o'ldiraman. Bolu. Mana aka oldidan boring. Mana bu kamonni shunday qo'zg'otasiz. O'zim o'lib ketaman. Bo'l, urmel. Agar tezroq bo'lmasang o'lib ketasan. Mana kelinglar. Mana kelaveringlar. Mana shunda davlatim bo'ladi. To'g'risimi? Akalarim, akam ham o'lib qolganlar. Otam ham yoshligimda o'lgan. Men uchun sal o'limdan qo'rqib qolganman. Xo'p, mana bu mana askarlarim. Kamoning uchun o'lib ketamiz hozir. Hayır, içer. Biz de duakıya muamele yapmak için içer. Aşağı kadar yaşama hoşumuz. Yaşasayı buladın ama aşağı kadar. Evet. Buladın. Oy, mahalleyi kutma geldim. Ben nasıl yapayım? Kelili, bula bile tanıştırıyız yani. Bula hızı hayran tuttu. Hop, bu Lancelot bulalım. Assalamu alaikum, LNC, Ozu. Kalesine, yakışı mısın? Assalamu alaikum, yakışı mısın? Xullas, men ismim Lancelot. Men Yasinni tutingan otasi bo'laman. Ya'ni qirol. Yasin sizga aloqada gaplashmasak bo'ladimi? Bo'ladi. Mana kelinglar. Xullas, bu men tutingan otamda. Yo'ldagi voqealar uchun ming bor uzr kechirasiz. Mayn narsalarni qaytara olishingiz mumkin. Ming bor kechirasiz yo'ldagi voqealar. Voy, rahmat. Voy, kutmagandim lekin. Yo'ldagi voqea uchun ming bor uzr. Hozir. Voy, ritsirlar, bo'ldi. Ketib qolmanglar ritsirlar, mana sizlarga mana qilishlar hammasi sizlarga. Ritsirlar, men bularga sizlarni chaqib pulini berib yuboraman. Hozir uyimda turib turadi. Keyinchalik berib yuboraman ritsirlar. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi. Mana. Bo'ldi, ritsirlar ham rozi bo'ldi. Yaxshi. Kelinglar, sizlarga joy ajratib beraman. Kelinglar. Xo'p, kelinglar. Qaranglar. Bu mana bu do'kon. Bu do'konni sizlar pul ishlab topsanglar ham yoki bir nima qilsanglar bo'ladi. Mana ustamiz bu Obid. Bu Obid ismlari, asl ismlari uni ham yaqinda bilaman. Obid ekan ismlari. Xo'p, usti deb chaqirishmoq bu tog'o. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Bu qishloqdan yangi mehmon. Gapiyor. Qanaqa qilib qoldilar? Nima bo'yicha ustingdagi kiyimlar kir, loy bo'layapti. Usta, boshqa bola, yuringlar usta, amaki uni ranjitmanglar bolalarni. O'zim zo'r kir, zo'r xona olib keldim. Yaqinda o'ldirib qo'yishlari mumkin edi mani. Bo'ldi, hozir. Bola, usta aka, uni ranjitmang bolalarni. Bu, qarachi, keling. Mana mashq o'zidagi uylar qurib olsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Hozir mashq uy qursanglar bo'ladi. Mana mashqlarga zo'r uylar o'zingizlar qurib olsanglar bo'ladi. Keyin kelinglar. Birinchi navbat uy qurishlarni oldin men o'zimni qasrim, ya'ni kichkina mini qasrim bilan tanishtiraman. Mana bu mana kelinglar. Bu yerda birga yashaymiz to'g'ri. Mana bu mana mini qasrim. Mana to'g'ri bu yerda. Vau. Chiroyliligini ichi shunamikan-a? Ha, juda yaxshi narsa san bilan. Hozir yashaymiz ha, bu yerda. Qadar almasana. Iltimos, aka. Iltimos. Bizman masalan. Yo'q. Tema. Tema. Yo'q, ushmanglar. Akukaslar. Xo'p, qaranglar. Unda xullas, mana bu bizani yangi uyimiz. Endi o'zingizlarga uy qurib, shahar yonidan qo'shni bo'lsak bo'ladi. Bu yerda qishda ham, yozda ham bu sovib qolmaydi. Chunki olov yonib turadi bu yerda polni. Mana abisidan bu eski bu shahar egalaridan qolgan, ya'ni bu shahar bo'lmagan, bu uy bo'lgan. Biz bu uyni rivojlantirdi, shaharga aylantirdi-da. Shunaqa. Juda ham go'zal shahar ekan. Chiroyli ekan. Bo'la, kelinglar. Lekin mamamas. Mana bu siklet. Sikletda bu dekoratsiya, buni ham buzib qo'ymaysizlar degan bitta o'zim qo'yganman. Zo'r, bilan chiroyli. Xo'p, bo'la. Bu bizani askarlar tanishtirsanglar bo'ladi, qalbingizdagilar bilan. Assalomu alaykum. Ismingiz Rahmat chiroyli. Va alaykum assalom. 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 Hammalar beshida shartmas salom. Bittalardan go'zal ekan deb aytganda. Ovozlari har xilda hammasining. Xo'p, bo'ldi. Kelsak, kelinglar, bu yoqqa kelinglar, boy ko'rmadingizlar bilan maslaga hozir ko'rsataman. Mana bu yoqqa kelsanglar, faqat menga o'ldirish yo'q, orqamdan pichoq urmanglar. Maslaga shoy. Yo'q, biz bo'ldi, biz bo'ldi. Uni yaqamaymiz, biz o'yishlar tashlab. Kelinglar, kelinglar, bu ishondim lekin sizlarga uy joy beraman men. Faqat orqadan pichoq urish bo'lmasin. Chunki endi aken, yangi usposham qaroqchilik qilasizlarmi o'zingizlar? Qaroqchilikka o'xshaydilar lekin. Yo'q, biz shunchaki adashib. Biz endi shahar aholisi bo'lamiz. Yo'q, endi yaxshi. Xo'p, keyin uyli bo'ldik.
Ne bo'ldi, mana keldilar. Xullas, agar momo bo'ladigan bo'lsa, endi bizga tikuvchi ham kerak bo'ladi. Tikuvchini sotib olishimiz kerak. Rahmat qilinib. Mana shu bitta qilich evaziga tikuvchi beradi. Ya'ni tikuvchi sizlarga zo'r-zo'r kiyimlar tikib beradi. Ya'ni sizlar ham menga o'xshab quroldek yurasizlar. To'g'ri, men qurolga o'xshamayman, lekin sizlar o'xshab yurasizlar. Yaqinda xudo xolasi kelaveramiz. Kiyimizga nima qiling? Kiyimiz ham yaxshi yo'q. Yaxshi, kiyimlar endi bu sizlarga zo'r qurollarni kiyimini, qaroqchilarni kiyimiga o'xshagan kiyimni, stillarga kiyimini qilib yasadi tikuvchilar. Şu an çok daha hoşsa kimin yaptığını? Kim organize? Yakın da yine Brill oldu. Yaşayın ha kim? Brill de mi kim ama kim yaptılar? Ama öyle. En kızı doğru çöne mesela. Lekin ben kimim ama her dönem yenge tiktirip duram. Her üç ayda. Hapmayla. Kereyle kereyle. Bana bu otu bizden doğru az genç kop yürü orada. Lekin kere oraya. Bana meşte bana bizden dokunumuzda. Bu otu hala gelin seni sotasıyla. Prem hala gelin. Ana. O'g'irlashdi. O'zi. Lekin eng yomoni bilasizmi? Meva yetishtirib sotsak bo'lar ekan, pulishdi. Yo'q, yo'q, bu to'g'irlash yo'q. Yo'q, yo'q. Unaqada yaxshi bo'lmaydi. O'g'irlash yomon. Bo'lmasa gunoh. Qashadi o'shlardan. O'shlardan voz kechdik. Da, gunohga botasizlar. Xo'p, mana, gunoh yaxshi emas. Xo'p, mana, xullas, keng. Bo'sh. Xullas, birovlarni uy kirishga o'rgatgan sizlarga. Tarbiya berishmaganmisizlar ustozingizlar? Xo'p, mana. Xo'p, kechiring. Ustozim-a? Ustoz, de, ustoz, sizlarga ustoz bo'lmagan, bizlar ustozim otam bo'lgan mening ustozim. Ya'ni menga jang qilishlarni mamma ustoz degan o'zi nima? Sizlar bilmaysizlarmi ustoz nima degani? Bilmaydi. Hammalar, endi o'rganib olasizlar. Xo'p, qaranglar. Bu yerda nimaga narsa sotib olsanglar bo'ladi. Ustozniki, oy, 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 o'g'irlamanglar. Voy, voy, o'g'irlamaymiz. O'zi? Tashin. Ha. O'g'irlaysiz. Nima gapmi? O'g'irlaysiz. O'g'irlaysiz. Olishga yo'q bo'lmoq. Mister Ozo, iltimos, janob, narsangizni tashlang. Ana. Yo'q, sizda bo'lmas edi. Janob yo'qolib qoldi. Mayli, janob, sizga ishonaman. Mayli. Xo'p, xullas mana bu yer do'konimiz. Ammo bularnichi shahar ichiga ko'chirib bo'lmayapti. Chunki bular rozi bo'lishmayapti. Chunki shaharda uylar ko'p. Sizlarga men ustachilikni ham bermoqchiman, lekin ustamiz bor. O'sha uchun ustachilik sizlarga berilmaydi. Sizlar bizani askarlarimizni liderlari bo'lasizlar. Ya'ni askarlarni boshqarasizlar, xudo xolasa. Bu mashinani de. Hozir birinchi navbatda yuringlar. Mana mana daraxtlarni chopish mumkin emas. Ichkari tarafdan chopish mumkin. Chunki bu dekoratsiya ham beradi. Bular chop formaydi. Hozirda o'zingizlarga men bilan uyqurib olishingiz mumkin, lekin hozir biz boshqa ish haqida gaplashmoqchimiz. Sizlar bilan birgalikda tikuvchini olib kelishimiz kerak. Tikuvchini janob. Aha, eshitaman. Qilichimni qaytarasiz balki. Ha, uzr, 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 uzr. Xo'p. Mana men qilishdi, bo'ldi. Qilichingizni qaytaraman. Xo'p, lekin odamlarni o'ldirish mumkin emas qilich bilan. Yomonlar. Yaxshilandi. Hamada. Xullas, endi sizlar bizani ritsirimizlar o'tirib turing. O'tiring, men sizga endi mana ritsirim bo'lasiz. Endi ritsir ismingiz eting. Sizga ritsirlik maqomini beraman. Mana Mr. Ozo. Xo'p, Mr. Ozo, siz meni ashaddiy va ashaddiy ritsirimga aylandingiz. Ya'ni Lancelotni o'g'lini o'g'li bilan tengsiz. Xo'p, mana qilich bilan sizni bo'g'ingizga bitta shpaq qo'ydim. Bu endi tushundim bu qilich nimaga qimmat turishini. Suvga, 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 suvga. Endi tushunyapman bu qilichlar nimaga qimmat bo'lishini. Mayli, mayli. Xullas, sizni ritsirlik maqomi bilan tabriklayman. Endi ertaga xudo xolasa yangi ritsir bo'lmayman. Bo'l, yo'q, yo'q. Temiyman, temiyman. Endi ertaga xudo xolasa ritsir kiyimini kiyib olasiz. LLC, siz meniki bilan akasiz, mendan kattasiz, to'g'rimi? Ha, kattasiz. Ha, ha. Ha, bo'ldi. Sizni eng katta ritsirlarni, eng kattasini ham kattasi qilib tayyorlayman va sizga tantanali ravishda mana bu qilichni podarka qilaman. Bu albatta o'tirib olasiz. Oo, rahmat. Bu qilich. Yo, yo'q, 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 siz hali yoshsiz. Voy, qani o'ynatingchi bir qilichni o'ynatishimiz qo'ying. Ko'ringlik chiqan. Opa, voy, yaxshigina qilich tushar ekansiz. Qani, qani. Opa, voy, voy. Vashiga zo'rsiz qilich. O'sha vaqt men o'zi aytgandim siz bilan bekor gaplashganman. Yo'q, yo'q, o'zi. Mana sizga kamon beraman. Siz kamonchi bo'lasiz. Mana, kamon. Bu ham uchiradigan kamonni, lekin juda ham zo'r. Xo'p. Unda sinab mashin keladi bor? Yo'q, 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 yo'q. Bilda roldan chiqamiz bola. Bola do'stlar, sog' bo'ling bolalar. Nazikni marib ko'rasiz. Do'stlar, videoga bizga like bosinglar. Obuna bo'lishni ham unutmanglar. Do'stlar, bugun sizlar bilan birga maza qilib yorib-yoritib, porvordik, qarish mingdan ko'p narsa qildik. Obuna bu poyslardan bizga qiziqarli videoroliklar bo'lsa-da, qarli quyosh botishini bo'ldi, suv qaraydi. Vau, tashnat, tugatam. Voy, voy, voy. Uchiraverdi.
Vay krizi. Vay krizi. Elik ya. Ola koydala. Dostlar ben şuna prikol boyadı o da kalırsa. En de o da kalırsa. Yani bizden düşmanımız Muhriddin rolge koşuladı. Yani o lord boladı. Yani bizden düşmanımız. Onu hem koldu. Mintan'dan kop askerler boladı. O bize yok hücumlu akıladı. Elbette 5. kısımlarda boladı o nesne. Dostlar mali hala şıkoyun. Ozo. Bu videolarımızda youtuberlarımızdan var. Yani LLC ve Ozo. Ozo'nun kanalına ben torsta topama gelme. Ozo sen çıkmayın çünkü. Ege LLC yani biz hani bilmiyorum yani yenilikler kanaka. LLC bıraktığımızda kanalları hapishanede. Oy. Dostlar. Ulan kanallarda şunaqa bomba videolar çıkadı. Maşı videonu kurup oldum. Otup görüyle. Otup bilsen nimalar çıkadı dostlar. Otte kanaka durucu Mısır sargus işler. Şuram kızık hali zombi gitti bir işler hatta ki Minecraft içinde albatta. Şuram kızık. Sonra ben otamız o zobratımız ise hardcore boy için number one megatimde desek ki hata bulmaydı bana. Sonra number one emas deken number varlar içinde. Şuram kızık. Kim number one bula mıydı? De. Uf bol. Maalesef kanalımda kendi derlete koşkanca. Hamamıza kanalımız hapishanede bol. Abone olup payamız. O zaman kanallara otkili çünkü zor hem zor oynadılar şu an çok tamam. Karış ya da oynadılar. Dostum mazıkla bir yatıp dam oldum. Maalesef. Koşuda kalmaz ya. Şimdi ki ne? Benim ki yakışı çünkü bana. Daryolar, sular cüneyen tınlığı kalkmaktı. Hani koşuda ne makul? Opa. Frost bird yani. Sizler karoç isle klişi muhran oynadılar. Elbette rakibiler bunda çoğuşup. İngilizce zar. Tudi. Assalamu alaikum. Assalomu alaykum. Yasin, yaxshi otdingizmi? Froz yaxshi dam oldingizmi? Tuzmisiz? Ha, yaxshi dam oldim. Askarlarga o'rgatdingizmi qanaqa urush kerakligini? Ha, yaxshi. Bakuvat ekanmi? Ha, va qimmatda qarang, 500 tangadan olgan har bittasi. Ishim. O'sha uchun ham baquvat. Ha, anu qilich yaxshimi? Yaxshi xizmat qilyaptimi sizga? Da, vashi. Yaxshi qilish ekanmi? Da, qorningiz ochmasmi chiqib, anu agar qorningiz och bo'lsa ovqat olib keltirib beraman. Yo, hammasi yaxshi. Nonushta qilib olganman. Ya, mana tanishganimiz ekan, proy bo'pti boru. Bitta de proy o'tib ketdi. Ha, mayli. Sizga omad, proz. Davay, gazni bo'lsin. Bo'l, momo bo'lsa o'zimga ayting. Xo'p. Opa. Qarachi, askarlar. Bo'ldi, xo'sh. Bo'pti kim o'zami? Qani yaqinroq boringchi. O'zu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zu tuzumisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qandaysiz? Yaxshi. Sog'man. O'zingiz nimalar bilan bandsiz? Uylar qurtdingizmi? Yoki ikkita uy qurib qo'ydingizmi? Siz ham bilasiz, shahrimizga ko'p aholi ko'chib kelmoqda. Shuning uchun aholiga uy joy ta'minotini albatta yetkazib berish muammosi bor. Albatta o'zim qurib berishga niyat qildim. O, gap. O, demak, shahrimiz ustasi qayerda? Usta dam olyaptimi kerak? Siz ishlaysiz. To'g'riroq o'zim javob beraman chunki o'zim qo'lingga keldi. Mayli. Ha, gapi. Demak, narsalar qurish yaxshi ko'rar ekansiz. Vau, uylarni qaranglar, boshqa zo'r chuqurayotgan ekansiz. Qani bu uy qanaqa chiqibdi? Vau, bu uy qurman bitirib bo'libsiz. Qo'y, lekin gazni bosing, qorni so'g'a shikoyatlayapman. Yo, qorin to'q, non bor. Bo'ldi. Qarachi, hozir bugun biza bilsangiz kerak, qarachi bozorga borishimiz kerak-da, o'zi otlab kelish kerak sizlarcha. Tayyorlanib turing, uy qurib tayyorlab qo'yingda. O'zi bo'ldi albatta. Akangizga ham aytib qo'ying, iltimos, hozir men gaplashdim, sizni chiqib qopdi-da. Ha, xo'p, aytib qo'yaman albatta. Xo'p, mayli. Xo'sh. Ha, xo'p, mayli. Opa, ha, sotuvchilarimiz ham yaxshimi? Ha, menimcha aslami, u siz rediska ham sotar ekansiz. Ha, men rediska ham sotaman. Gap yo'q, bu akamizachi. Akamizdan qoldi boltlari bor ekan, mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yasin, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. O'kay, siz kartoshka qanaqadir piroglar sotarkansiz? Ha, shunaqa narsalar sotaman. Yasin, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. U buradan so'ramay qo'ya qolaverdim o'zi. Xijolat qolma. Yaxshi. Mana o'sha bizani davlatimiz kimgina davlatimizda ham bir oy o'tdi. Ya'ni ancha rivojlanib ham qo'ydik. Usta javob berilgandi-yu, lekin mayli, turib usta baribir usta mendan javob kutardi. Ha, mayli. Xo'p, ana anchagina rivojlanib qoldi qishlog'imiz. Bugun biz xudo xolasa nima qilishimiz kerak? Ha, aytgancha Lancelot bilan so'ramalik qilmayapman-ku. Xo'p, Lancelot. Lancelotdan xafa bo'lib qolgandir, mana Frost o'zi kelgandan keyin bilan so'ramalik ham yo'q ketdi. Assalomu alaykum, Lancelot. Otajon, yaxshimisiz? Ha, o'g'lim, yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Ha, otajon, yaxshiman. Ota ko'rasizmi, Frozimizni, ya'ni o'zimizdan o'rta qonimizni qarang, darslar o'tdi.
Ha, ko'rdim. Anchagina baquvat ekan. Froz menga juda ham yoqib qoldi. Ancha yaxshi, ham kuchli baquvat ekan. Ha, u juda ham yaxshi. Nisa faqat sal ko'ngli bo'shroq. Xafa qilib qo'ymay. Xo'p, muzika ko'rinib turibdi. Lekin ancha baquvat ekan. Ha, shunaqa. Ham o'zi uchun, o'ziga juda ham qoyil qoldim. O'zi juda ham mehnatkash ekan. Uylarni qurib tashlayapti. Ha, o'zi juda ham zo'r. Ha, bugunga qanaqa rejalar bor? Xullas, bugun o'zing ham bilganingdek, ot olib kelishimiz kerak, chunki endi bizga tez-tez borib kelishimiz kerak, ham tikuvchi olib kelishimiz kerak. Bugungi shunaqa. Ha, tushunarli. Demak, bugun rahmat Kotagon, o'zim uydim. Froz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Froz, yaxshimisan? Iloji bo'lsa bor, bugun o'zini mundi qidirib turib shekilli. Mayli. Qarochi, bugun ot olib kelishimiz kerak de. Ha, qatta olib kelamiz. Bozordan olib kelamiz. Ani agar qissa shu vaqtingiz bor-a? Vaqtingiz borib kelishga. Ha, beraman vaqtim bor. Bo'ldi. Mayli, unda men hozir ko'rdim, to'g'iz bo'lib to'rsa yomon qornim ochdi, to'g'risiz mayli. Keyin xudo xolasi borib kelamiz, ot olib kelamiz, keyin o'sha yerda bir bolalarga olib kelamiz. Mayli, tikuvchi olib kelish kerak. Ha, mayli. Prus brat zavolas. Aha, men qornim to'g'iz oling. Yomg'ir yomg'irda gap bo'lishi mumkin emas. O'zi bizani qitida yomg'ir tez yonib turadi. Xo'p. Xo'p, ovqat yeyish uchun sotib olishimiz kerak. Albatta, menga tekin yerachadi, chunki menga tekin. Ye boy. Mana unda qornni ham to'g'iz olamiz. Ozo, yuring tezroq. Borib, mazza qilib bir-birimizga latiflatib kelamiz. Qarochi, o'zi o'lak yomon bo'ldi deb baribir akangiz kelmagani. Tushunsam kerak endi. Qishloqda ham qo'riqlashga odam kerak. Qishloq ham yolg'iz qolgan shu uchun. Da, to'g'ri, qishloqni ham abi qo'riqlab turish kerak deydi kimdir. Bir tomondan akasi to'g'ri ham ish qildi deyman deb, chunki bab qishloqni kimdir qo'riqlash kerak. To'g'ri, sekin ro'y, oyog'im og'rib ketdi-ku. Qishloqda o'zi frost, akam frost juda ham erinchoq odam bo'lsa kerak. Ayo'g'e, amma u qaray qish kelib qoldi qishloqlarga. Yaxshi. Qarochi, maqtamingizni maqtarib beribsizmi? Mayli, yuring, bo'l, chalg'amaylik, mushuk bo'ling, davay keling. Bo'lmay, qachon seriyada? Mayli, davay keling tezroq. Yuring, hozir bizda o'zi vaqtgamda. Tag'in ehtiyot bo'ling. Qaray, ujmon bitdi, normal qishloqlarga kelib qolding. Kuchli, odamlar kuchaygan. Xo'p, kelinchi, u otlarni ko'rayotgandekman. Qani olsa biz ham shunday uylar quramiz hali. Vau, qaray otlar. Ot, vau, qaysi biri yoqdi? Ot o'ygan ekan-ku, to'ting, qaysi biri? Mana bu ot yoqdi. Ha, menga esa oq yoqdi, oyoqda de oq, chiroyli ekan, vau. Mana bu ot ham juda ham chiroyli ekan. Ha, endi o'rsin ham chiroyli. Voy, al antilim bo'ldi. Qaray. Nima bo'ldi? To'ting. Bu narsa menga nimadir eslatotdi. Ozo. Yordam beramizmi? Ozo. E'tibor bering, orqasidagi ikkita odam qizil qoraya, to'g'rimi? Sochi. Ha. Bitta gap aytaymi? Ayting. Mani ham otamni xuddi shunaqalar o'ldirgan. Asos uchun ko'p qolmasin. Yo'q. Ozo. Ha. Ikkitasini tinchlik tez. Orqasida ikkita boru, o'tib tinchlik davay. Ishonamasiga. Mana dedi. Bizga qarayapti. Lekin oling, o'ting. Bo'l, yuta. Bittasini yo'qoting. U jinni bo'lib qolgandi. Davay. Bo'l, yo'qting bir. Voy, bikni. O'ldiring. Molodets, gap yo'q. Molodets. Bo'ldi. To'ting. Hozir endi ko'ramiz-da. Xo'p, qani. Aylanib qani. Yaramas. To'xta. Yaramas. Yaramas, nima qilar? Senlar kimsanlar? To'xta. Sen kimsan? Nega men askarlarimni o'ldirding? Sen o'zing kimsan? Yaramas. Bega tegma. Nega? Bu odamdan nima xolayapsan? U menga qarzini bersin. Qanaqa qarz? U mendan qarz olgan. Yaramas, qarzing bo'lsa nega bunday majburlayapsan? Meni urma, men seni dadangni chiqaraman. Meni otamni kimligini bilasanmi? Otangni ham qo'limni qo'yganman, maylimi? Bu yer shahar, ya'ni qishloq. Bu yerda aqlliligini qilmaysan. Tur yo'qol bu yerdan. Tur yo'qol. Qani qaytib kelaman. Tur yo'qol. Yaramas, urib qo'yda uraman. Tur yo'qol. Qani qaytaman. Yo'q, qol bu yerdan. Bu yo'qol. O'zi yaxshimisiz? O'zi. Mas'ulman. Shok. Ha, bo'ldi. Bo'mish ekan-ku. Bo'mish, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahmat sizga ko'ndagan. Meni qutqarib qoldingiz. Nega sizni qutqardim? Bular meni o'ldirishardi. Yo'g'i, mayli,
sizni qutqarganimdan xursandman. Menga juda ham qiziqdi. Nega pullar sizni bunchalik yomon ko'rishadi? Xullas, men bulardan qarz olgandim, ammo qarzimni qaytarib bera olmayapman. Ha, tushunarli, tushunarli. O'zi yaxshi. Yaxshi o'zi. O'zi qara, xuddi shunaqa voqea mani yoshligimda ham bo'lganda, xuddi shuni xuddi shu bo'lmish o'rinda mani otam bo'lganda-da. Ular otam o'ldi shu ulgurganda, mani hozir yordam berib qoldim bu bo'lmishga. Lekin oldin men yordam bera olmaganman otamga. O'shancha hozir yordam berdi. Bo'lmasa menga farqmi? Yo, o'lib ketursin. To'g'risi, lekin hozir o'shancha. Ha, keyin o'xshab ko'ringda. Men bu otlar siznikimi? Ha, bu otlar meniki. Ha. Xullas, o'sha otlaringizdan berib turolmaysizmi? Pulni beraman. O'g'ir, umuman pulingiz kerak emas. Siz meni jonimni qutqarib qoldingiz. Men sizga ularni butunlay tekinga beraman. Tekinga? Juda ham xursand qilib yubordingiz. Rostdan tekingami? Ha, tekinga. Nechta olsak bo'ladi? Xohlaganingiz. Yo'q, rahmat. Ikkita bera olasizmi? Ikkita. Ha, bemalol. O'zi. Bizaga otlarni tekiga berishyapti. Qutqarib qo'yganimiz uchun. Shunday. Voy, Rostam, omadni qarang qanaqaligini. Bizimiz qolar ekan. Vau. Yes. Qarochi, sizga qanaqasi? Sizga qanaqasi? Menga o'sha ser qanaqarang? Jigaringdi, jigaring. Jigaring. Ha, bo'ldi. Menga oqida bunda, ha? Davay. Bo'ldi. Unda hozir, so'ra olaychi. Anaqa, bizagacha bitta jigaring, bitta oqiniqa bera olasizmi? Albatta beraman hozir. Aha, xo'p, kutib turamiz. Men buni sizga sovg'a qilmoqchi edim. Qani, nima? U Rostammi? Diamantdan qilingan. Ha, bu meni bor yo'g'im. Bu siz meni qutqarib qolganingiz uchun. Voy, rahmat. Mana bo'ldi. Ipni berdingiz. Ha, o'rtog'ingizga berdim. Ha, mayli. Ye bo'y. Bo'ldi, ana endi o'zi otlarni olib ketaveramiz. Ketdi. Voy, juda zo'r bo'ldi, boru tekinga ikkita otlagan bo'ldi. Juda zo'r. Qarang, mana otim oq ekan-da, sizniki jigaring ekan, zo'r otlarimiz. Ha, tarsa bilish qoldi. Ha, ana endi qarang. Endi zo'r narsa ko'rsatdingmi, qani? Bo'lgacha, bilasizmi, biz hozir gaplashib qoldik-ku. O'shani qarang, nima bo'lganini ko'rsatmoq sizga. Opa, qarang. Op, qarang. Mana! Diamantligisi menga patarka qildi. Mana ko'rdingizmi qanaqa? Qani, opa, mana mashin mana otib, oq, qani bo'sh, o'ziga tushib turibdi. Zo'r. De, lekin vaqti zo'r bo'ldi, boru, shuncha odamlar qutqarib turish kerak. Hamma odamlarga yaxshilik qilish kerak. Demak, bundan ma'nodan ma'no shuki, ya'ni qisidan qisi shuki, yaxshilik qilsangiz sizga qaytadi. O'sha uchun doim yaxshilik bilan yashash kerak, to'g'rimi, to'g'rimi? Ketdi, yuring bo'ldi. Javobimga yasab beraman. Siz ustasiz. Ha, mayli, to'dan keling, chiqa qolaylik, balki tez o'yilarmiz. Balki emas, aniq. Keling, qani, poyga to'day. 1, 2, 3, ketdi. Qanaqa? Yuring, davay, yuring. Mana ketasiz. Xo'sh, voy, mana ketasiz, qarashni qarang. Qarang. Opa, qorin. Sotatiring. O'man bitta sal qoldi. Bichkichim bizga qoldi. Ketdi. Yuring, adam, mana ketizroq ekan. Oqda o'zim jonini onim. Jonini onim. Ha, yuring bo'ldi. Uyga to'laylik. Kela qoling, o'zi. Mana kech ko'rdan bo'lib qoldi. Qishloqda nima qila? To'g'ri, shahar yo'q. Yo'q, nima? Tezlashing. Nima bo'lyapti? Tushunmadim. Tutun. Tutun? Tutun? Çünkü? Yok. Nima? Çünkü. Kani? Nima? Yok. Nima? Yon yaptı. Kuşluk yon yaptı. Şehar yon yaptı. Nima deyişken? Kup karlı. Karlı mı? Bolmuş. Yaramaz. Yaramazlar. Şırırlar. Tutuşlayman. Yaramazlar. Kimdi boylayız bularını? Benimce. Anu. Yaramaz bolsa gerege. Bozorda yaramas. Nima? Yo'q. Bu askarlar. Tirikmisiz? O'libdi. Yo'q, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Uylarga uni yapti. Oy, nega xir? O'libdi. Nima? Sotuvchilar. Yo'q. Bunday bo'lish kerak emas. Ay, oyog'im kuyyapti. Sotuvchi, turinglar. Yo'q, turinglar.
Onu uçur kerak. Uçur kerak. Su kerak. Su uçur. Uçur. Nima bo'ldi? Supa uçur. Bular. Bo'ldi. Yo'q o'zi. Shoshma, shoshmang o'zi. Shoshmang. Bari bir ularni uchirish kuchimiz yetmaydi. Bizga yordam kerak. Bizda ham katta yo'q. Ana yerda suv bor. O'zi odamlar o'lib o'tibdi. Nega? Yo'q. Yo'q, Lanselot. Nima? Nima Lanselot? Yo'q. Lanselot ham mayli. Akam. Amaki. Frost qayerdasan? Frost tog'a. Akangizni qidiring. Aka. Frost. Asrni portlatib chiqdi yarmini. Yo'g'i? Yo'q. Yaramaslar, men sizlarni bittalab qirib tashlayman. Hali shunaqami? Yaramaslar, Frost. Frostni ko'rmadingizmi? Yo'q. Frost nega? Nega? Ularni ham o'ch olaman. Hali men o'ch olaman. Yo'q. O'ldirgan bo'lishlari kerak emas. Yo'q, o'zingizni bos. O'zi hali o'ldirgan bo'lish kerak emas ularni. Yo'mg'ir ham ko'payga. Nega? Hamali. Lanselotni ham olib ketishibdi. Uf, o'zi. Yo'q. Uni gaplar esingdami? Hali men sizlarga ko'rsataman degan edi. Menimcha u gapida turdi. U gapida turdi menimcha. Akan deb qasam solaman. Qarindan ko'radi. O'zi. Biz ko'radi deyapmiz-ku. Ammo bizda askar ham yo'q, boshqa odam ham yo'q. Hozir faqat ikkimiz. Faqatgina ikkimiz. O'zi, voy esi. Sizga yordam kerak. Ha. O'zi. To'g'risini aytaman. Bizda na askar bor, na tuzuroq qurollasqa bor. Hozir nima qilishni ham bilmayman. Sizda fikr bormi? Hozir o'rsinda menda ham fikrlar tugadi. Asar yo'q. Asarimiz ham yo'q. Uyimiz ham yo'q. Xo'sh, unda hozir ularni qayerdaligini kimdandir surishtirishimiz kerak. Ha, yuringda. Ana bu yerda do'konchilardan so'raylik, balki ularni tekshirmagandir. Do'konchilar bor edi-ku. O'shalardan so'rab ko'ramiz. Keling, o'zi keling. Bo'ldi. Sotuvchi yaxshimisiz? Nima? Siz tirikmisiz? Ha, men tirikman. Akalarimni qayerga olib ketdim? Akalaringizni yaramas lord olib ketdi. Lord? Ha, tanidim va esladim. Uni shahar qayerda? Uniga shahar shu yerdan to'g'riga borasiz va chapga burilasiz va qaylishdan o'ngga. Ha, bo'ldi, tushunib. O'zi chiqur. Yaramas. Hali ularni men o'z qo'llarim bilan qirib tashlayman. O'zini bosganingiz yaxshi, chunki ularni hozir ularda askar bo'lishi mumkin. Bizda askarlar yo'q. Yo'q, baribir. Nima bo'lsa ham men ularga ko'rsatib qo'yaman. O'zi tezlashirik. O'zi faqat sizdan narsa so'rayman. Men to'xtatib qo'ymayman. Hozir men ularni topsam o'ldiraman. Nechta boshdan qatdim. Faqat qanaqa ishlatib ish qilganimiz yaxshi yo'q. Yo'q, to'xtatmayman. Bo'ldi, hozir azgincha qoldi. Voy, ana topdim ularni. Sekin. Ana, nega sekin? Qani, ol nima? Ko'ryapsizmi, bu yerda Lanselot bor. Lanselot. Tutungan odamni ular o'ziga olib, albatta qiramiz. Albatta Lanselot. Shu nima? To'xtang, azgincha daraxtlardan kesaylik. Daraxt kesin, men ularni askarlarni ko'ra olayotganim yo'q. Nechta ekani? Men ular Menga xo'p. Menga blok daraxt bo'ldi. Yaxshi. Xo'p. Qarsini qo'rqmasin, deb bo'ldi. Buzamiz. Bo'ldi, ko'rib qolishmaydi. Qani? Nima? Ularda butun boshli to'daku. Bu yerda shunday saflan turibdi. Bular nechta bo'lsa ham, hozir hammasini qirib tashlayman. Yaramaslarni. O'zi, men bilamisiz? O'zi. Meni kechiring. Nega? Men qayerdaman? Nima? Qandaydir qo'rqib paydo bo'lib qoldimmi? Tushunmadim. Nega bu yerdaman? Mana, o'zi. Yaxshi, rahmat. O'zi, biz qayerdamiz?
biz oradamiz. Bu men sizga albatta hammasini tushuntirib beraman, yozing. Nima bu? Nima bo'ldi? Nima? Esladim. Yorilmas. Sen qanaqasi jidoning ichidayaptimi? Orqamdan o'q otding sen. O'ldirib qo'yishingiz sal qoldi. Albatta tushuntirib beraman. Sen hammasini tushuntirib beraman. Yozing to'xtab qolmagan. Tushundim. Nimani tushuntirsan? O'lib ketishingizni kunida. Mayli, ovqating bormi? Yo'q, ovqatim ham yo'q, suvim ham yo'q. Nima qilamiz? Qani, yurib ko'raychi. Menimcha, hali ishongan emasanga. Meni kamon bilan otganing uchun yaramas. O'g'ridi juda ham. Ha, mayli. Hop, qani, op, oyog'im og'riyapti-da. Ha, mayli, yur. Yurchi, bu yerda qolib keta olmaymiz. Yur, oldin ket. Yaramas, o'zi sana deb yuramiz hozir chetda. Yaramas, tushuntirmadi hech narsani. Ko'p gapirma. Uf, yorug'lik o'rnatdi. Qanaqa yorug'lik? U, qanaqa deb uy. Voy, voy. Bo'ldi. Yuramiz, tezroq. Tezlash, yaramas. Sen o'zi o'ldirib tashlashim kerak. Voy, qanaqa dur uy. Vau, yaxshi. Xo'p. Olov yonib turibdi, toshlar. Meni to'xta, o'zim tekshiraman. Do'stlar, men sizlarga o'zimni jonli efir kanalimni maslahat qilmoqchiman, do'stlar. Bu kanalga o'tib nima qilasizlar, bilasizmi? Bu kanalga o'tishlar bilan sizlar podpisatsiya knopkasini bosasizlar va men bu qo'ng'iroqchan dislab qo'yasizlar. Bu kanalda nimalar bo'ladi? Bu kanalda hozir ham stream bo'ldi. Ishonmaysizlar? Unda o'tib ko'ringlar. O'tishlar bilan podpisatsiyani bosib ko'ringlar. Streamda o'qirt o'zim, ya'ni o'zim gapiraman, hammasi o'zim bo'ladi. O'tamiz. Streamlarda qatnashamiz va moder olamiz. Ketdi. Senga shuni bo'lmaydi endi. Xo'p, qani. Menimcha uyda hech kim yo'q. Qani. Sekin. Mana yerda qarab tur, hech kim kirmasin. Qarab tur, yaramas. Qara. Yaramas. Senga umuman shuni. Xo'p, qani. Xo'p, op. O, kravat kitob bor ekan. Qanaqa yaxshi. O, qilich. Nima buyurdi? Izmurudlar, yaxshi. Ko'rdi kimdir yashasa kerak. Baxtga o'zi. Baxtga bo'ldi. Sen ham muzlab qolgan dursan, kim? O'zi. Juda ham sovuq ekan. Juda ham sovuq. Qarachi, bu yo'q-yo'qni qarab ko'r, lekin u juda ham qizil qurilgan ekan. Vau. Mayli, o'zi. Unda men dam olmasam bo'lmaydi, mazam bo'lmayapti. Issiqqina deb mazza qilib dam olaman, qarab tur. Qaydan kelishdinglar? Yo'q, tushuntirib beraman. Yo'q. Tushuntirib beraman. Bo'ldi. Faqat otmang. Biz gumoniyatimiz yo'q. Qani endi bir boshdan boshlachi. Xullas shunaqa. Hozir sharoit shunaqa bo'lib qoldi. Ahvolini tushunib turibman. Charchagan bo'lsanglar, mana uyga kirib bemalol dam olinglar. Rostanmi? Ruxsat berasizmi? Rostan. Sizchi? Bemalol dam olasiz. Men uncha uyqum kelmayapti uncha. Rahmat. O'zi qara, juda ham yaxshi inson ekanlar, masanga baribir. O'zi. Mayli, ke o'zi dam olaylik, Rostan, men ham charchadik. Mayli. O'zingizga shukr. Qani. O'ysan, akang va yasini qattaligini atmasang, ma'lumotlarni ko'rsana, shunga tashib yuboraman. Tushundingmi? Aytasan. Sen bila olmaysan, baribir etmayman. Yo'q, aytasan. Aytasan dedi. Yo'q. Nima? Bu tushmadi. Hammayla lekin juda ham qo'rqinchli tush bo'ldi. O'zi? O'zi menimcha juda ham charchaganga o'xshaydi. Yaramas lord. Yaramas Frozni qiynayotganini ko'rdim. Mayli, yaramas. Men uni qutqarishim kerak. Froz, Lancelot, butun shahardoshlarimni qutqarishim kerak. Lekin yaramas lord qiynayapti ularni. Hamali. Hozir biroz daraxt buzib olsam yaxshi bo'ladi. Ha, aytgancha, kecha bizga uy joy bergan amaki qanday, qayoqda ekan? Bugun kelmadilar nimagadir. Qorin ham juda ham och. Bugun ovga chiqmasam ham bo'lmaydi. Hamali, nayloch. Hozir uf, juda ham qo'rqib ketdim. Lekin yaramas lordni topib olsam, qiynayotganini. Hay, mayli. Hech narsa qilmaydi. Bo'ldi, menim chetadi. Xo'p, bo'ldi. Yaxshi. Op, sunduq bor ekan. Xo'p, ishimizni yengil qilibdi. Amaki, xo'p, bo'ldi. Zo'r. Endi bizga hozir
Kamınaka kirke gerek buladı. Buldu. Yakşı. Onu önde hazır. Huf. Kirke tayarla bulmuşsam. Haması yakşı bulup götürdü. Menge hazır yer gerek. Yer. Yani taş gerek. Taş ne kadardan topmağın? Albatta yani tekiden. Onun için burası izlenişim, kıtırışım gerek. Hop. Kayardayken ha. Kayardasın. Ha. Mali. Bana oba. Oba. Yakşı. Oba. Yakşı. Ha, keç o'zogam ovqat berishim kerak, uni ham qorni ochib qolgandir. Kechasi bilan meni qo'rilab chiqqan. Ha, mayli. Bir amallar men. Opa. Opa, bo'ldi. Yaxshi. Qan opa. Ha, men shaxtyor bo'lsam bo'ladi albatta, to'g'ri? Shaxtdan uncha qaz yaxshi qazimayman-ku. Lekin opa, bo'ldi, yaxshi. Zo'r. Xo'p, buzib olay buni. Bo'ldi. Zo'r. Ga bo'lish mumkin emas. Opa. Xo'p, bo'ldi. Yaxshi. Ha, anneni bu yerdan chiqib olsam ham bo'ladi. Qazilgan joylarni yopib ketaman, chunki orqamda iz qoldirmaslik uchun. Huh. Mana, endi hozir menga kirka kerak. Xo'p, bolta yasab olsam, endi kemitta kirka yasasam bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ham hayvon ovlash kerak, hayvonni ham qayerdandir ovlarman. Huh. Endi u quyosh ham menimcha hozir peshinga yaqinlashib qoldi. Ana endi menga hozir kerak bo'ladigan narsa bu faqatgina bolta, tuzukroq. Mana bo'ldi. Yaxshi. Ana endi hozir hayvon ovlab kelsam ham bo'ladi, ammo bilmayman qayerda yaxshi hayvonlar bor. Xo'p, qalin sekin shoshmasdan kamonni qo'limga olib olaman. O, qo'y topdim. Juda ham yaxshi. O, yana bitta qo'y. Yana bitta qo'y. Yaxshi, qana. Opa, yaxshi. O, juda ham zo'r. Opa, shipoq bo'ldi. Shim paq bo'ldi. Yaxshi. Xo'p, endi nima iloj? Axir endi to'g'ri tushunish kerak, chunki endi bizda hech qanaqa davlat yo'q hozircha. Xo'p, shipoq bo'ldi. Zo'r. Endi bularni pishirib bersam ham bo'ladi, lekin yana menga sigir kerak, chunki menga sigirda go'sht juda ham yoqadi. Mana. Lekin uyquga to'ymadim qalag'am. Yomon ham uyqum kelyapti, lekin sigir. Sigir kerak, lekin sigir topish biroz menga muammo bo'ladi bu kechda. Hammali. Topaman xudo xolasa. Xo'sh, bu yerdami? Yo'q, bu yerda hech qanaqa sigir yo'q. U tezroq. Qana. Terilishamiz. Sigirga. O, nima? Nima? Askarlar kelganga o'xshaydi. Yaramaslar. Bu sekin ko'raman. Bu lordni askarlari-ku. Ya'ni meni Frozni, Lancelot tutingan otamni o'g'irlab ketishgan bular. Hay qala senlarni o'ldirib tashlayman. Ammo menga kamonchi kerak. Kamonchi o'zi. Ha, bular kelishapti oldinga. Meni ko'rishmagan bo'lsin. Hozir bular hozir agar uni ko'rib qolishsa, bular o'rtoqlarini chaqirishadi, ya'ni qo'shinni va bizni o'ldirib tashlashadi. Menimcha ular bizni qidirib kelishapti. Yo'q, bizni qidirishaptimi, demak? Tezlash. Bo'ldi. Hop. O'zi. Ha, o'zi tur. Yasin. O'zi. Nima bo'ldi? Seni ham qo'rqib turdim. O'zi yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat o'zingiz uchun. Voy, mayli, nima bo'lgan taqdirda ham. Xullas, anu yaramas lordning askarlari kelyapti. Nima? Xullas, kechdimi? Ha, ana u yerda. Hozir men ularni ko'rdim. Yo'q, chiqmang. Kamoningiz qani? Kamon. Kamon o'zim bilan. Qani? Mana. Qani, yaxshi bo'ldi. Sizning yordamingiz kerak, chunki birozim kuchim yetmaydi. Men bilasiz, kamonni yaxshi emasman, lekin oldimga kelishsa, pachasini buzib tashlayman. Xo'p, yaxshi qani. To'xtang, yomg'ir kerak siz paytda. Nega bu yerlarda yomg'ir ko'p yog'adi, hammali? Keling. Sekinroq, bilib qolishmasin. Bo'l, mana, keling bu yerda. Mana, keling. Ishqi bo'ldira olasizmi, ishonchingiz komilmi? Albatta. Mayli. Menga manchiman. Albatta. Xo'p, to'g'ri aytishingiz mumkin. O'zingdan o'ldir yoki shunchalik duxiz yetmayaptimi deyishingiz mumkin. Ammo ular sal kuchliroqda mendan. Ya'ni kamonni ochish bo'yicha. Keling, kelavering. Xo'p. Mana oy, ana chaqmoqam chaqitdi. Ana ko'ryapsizmi? Ana keling, kel ko'rsin. Ha, ko'rinib. Bo'ldi. Mana shularni qana qo'qib tashlangchi. Bizni ko'rishmayaptilar. Qana ishonaman. Qana, bitib yaqinlashamizmi? Yo'q, davay. To'tang. Yaqinlash kerak, keling unda. Men bu yerdan, siz esa u yerdan. Qani, sekin bosamiz, ketdi. Opa. Uramiz. Yo'q, bekinamiz. Bo'ldi. Ular juda ham. Nega bular buncha qochqizdi-ya? Hamali. Davay, tez. U bizni bo'lyapti. Qoching. Ot. Otamiz. Yaxshimi, orqasidan boraman. Siz oldan chalg'iting. Bo'ldi, men chalg'itib turaman. Bo'ldi.
Oramız ancha uzoqlashib ketdi. Endi o'zim bilan qanaqa qilib gaplashaman? Ha, mayli endi o'zimni ham yamishlashim kerak. Ha, mayli. Qana-qana-qana orqasidan kelyapman bularni. Qana. Voy, yaxshi. Men buni o'zlaman. Yaramas. Yo'q, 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 yo'q. Meni ko'rdi. Yaramas, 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 yaramas. Yaramas. Bo'ldi. O'zi. Yaxshi. Zor, zor gap. O'zi. Yo'q qildi. Yana qana bormi? Yo'q, yo'q. Boshqa yo'q dedim. Yuring ketdik. Yaxshi. İkide bulsak, bulasız mı bular kandı? Bularçı. Küçükkenliğinden beri jangi tayyorlangan edi. Nega bizlar bilan urush olmadı? Biz kuchliymiz chunki. Yuring, bo'ldi. Manimcha bular shuncha kuzatishga yig'im. Ha, menim chiqam. Lekin, tez ulashing. Hozir yomg'ir yog'ib ketdi. Muzlab ketdi. Chalab bo'lib ketdi. O'shada. Yuring. Oq qorningiz ocha menimcha. To'g'risini aytaman, 2 kundan beri ishlamay yeganman. Ha, ha, men ham. Hozir kechqurun bo'lib qoldi menimcha. Aslida kechqurun bo'lmadi, faqat tuman tushdi-da. To'g'ri mo'za, to'g'ri. Ha, tezroq kirishimiz kerak uyga. Ha, ha, ha. To'tang, hozir pechka, pechka, pechka. Pechka janob qani? Ha, janob, ayaq bilmayman. Keling, hozir o'zimiz o'ylaymiz. Hoppa, keling, keling. Ha, keling. Bo'ldi, yoping. Yaxshi, qarang. Unda hozir men mana bu narsani, ya'ni anaqani yo'qmaman mana. Qarang, mana go'shimiz hozir siz bilan birga. Xudo xolasa. Zo'r, issiqqina, issiqqina. Qani bir raqsga chibering chiqani, qanaqa raqsga, davay. Qani, opana, opana. Ey, bo'ldi, bo'ldi, o'zingiz olasiz. Zo'r. Xo'p, xo'p, izmurutlar bor ekan bu yerda. Uy lekin juda ham issiq qana. Kabob yeganmiz. Ha, ana keling, kattalardan boshlaymiz. Ha, kattaman mana aytgancha. Mayli. Mana uncha qornim ochamasdi, men hozir janglardan keyin umma qishnasi yo'lman. Mana keling, oling o'zingiz yo'lingiz, maylami. Mayli. Bo'ldimi, yeb olishmi? Ha, bo'ldim. Bo'ldi, gap yozdir. Lekin qarang, u juda ham qicham, ha, to'g'rimi? Juda ham. Juda ham chiroyli. Ham qicham, ham issiq qana. Ha, to'ti, keling bugun nima qilamiz bugun? Bugun lekin as hamma juda askarlar juda ham ko'p. Ha, ha. Juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Shu xuddi shunaqa, lekin xabaringiz bormi? Bugun men juda ham mumun tush ko'rdim. Ya'ni tushimda sizni akiz, ya'ni Froz bor-ku? Ha, Frozi? Yo'q, tirik. Tushimda ko'rdimki, endi bilmayman. Ota bobolarimiz aytishganki, tushlar yaxshi, ya'ni yomon tush ko'rsang ham yaxshilikka bo'ladi deb aytgan deyishgan. Qaruvchi Frozni zo'rlashayotgan edi, ya'ni uni urib, ani lord bor-ku, yaramas. Shunaqa. Ha, xo'sh. Uni zo'rlashayotgan, ya'ni urib, majburlab labiga itarib olmoqchi bo'layotgandi. Men juda ham qo'rqib ketdim. U qasrdami? Ha, u qasrda. Ya bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qarshimiz kerak. Albatta. Agar siz o'sha paytda meni otib orqamdan zararlamaganingizda yaxshi bo'lardi, lekin bir tomondan to'g'ri qilgansiz. Chunki men o'lib ketishim mumkin edi. Ey, kel to'ting. Yomg'ir tinibdimi? A, yo'q. Keling, mana bu yerda issiq qilib o'tiramiz. Uu, keling, keling, keling. Ey, eshikni yopib qo'ying. Bu yerga qolarmiz. Nima balos? Ertalab kichon bu yerdan. Keyin yo'lga chiqsak ham yaxshi bo'lar, chunki yo'q. Ha, mayli. Ha, albatta, endi biz qutqarishimiz kerak. Birinchi navbatda qishlog'imizga boribchi, ovqatlarni olib olishimiz kerak, chunki qorin ochadi. Birinchi navbatda qishloqqa boramiz, kerakli narsalarni yig'ishtiramiz qishloqdan. Ya'ni shaharimizdan, to'g'ri, shaharimiz yonib yotibdi, lekin baribir. Ha, keyin eshikni yopib yuring. Metroda tug'ilganmisiz, nima bo'ladi? Keling, bo'pti. Voy, bo'ldi, keling, yaxshi. Men mashinada uxlamoqchiman. Mayli, yaxshi dam oling. Qanunda ertalab gaplashamiz. Ha, yaxshilab dam oling, chunki ertalab janglar ko'p bo'ladi. Mayli. Uxlab o'tib qolam. Voy, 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 ola, ola, ola. O'zingiz ko'r. Bugun qanaqa tush ko'rmadim. Bir tomondan yaxshi. O'zo qanday uxlayapti? O'zoga pirak qilamiz. Hop, endi o'zogacha nima qilamiz? Hop, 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 hop. Qana. Alamni olishim kerak-ku. Qana, opa. Yo, yo, bo'ldi. Voy, voy, majaqlab tashlamang. Ekinlarni majaqlab tashlamang-ni. Yaxshimisiz? Qo'rqdingiz. Siz ham qo'rqsordimi? Turishingiz bilan qilich o'ynatib tashlaysiz. Kem deb. Bo'ldi, o'zingizga keling. Qarachi, o'zim. O'zi, bo'ldi, o'zingiz keling. Qarachi, o'zi, yaxshi dam olasizmi? Ha, juda ham yaxshi. Vaqt ertalab zo'r qildim, lekin qamali. Xullas, o'zi, bugun sal serioznilashishimiz kerak. Chunki bugun biz qishlog'imizga qaytamiz. Qancha yig'ilsak ham, qancha nimalar qo'ylasak ham, baribir qishlog'imizga qaytamiz. Tushundingizmi? Qishlog'imiz balki nima
Ko'p narsalarimiz avvalda qishloqqa qolib ketgan, qishloqdan hamma narsalarimizni olib kela olishimiz kerak maksimal. Da. O'shaning uchun hozir sekin unda narsalarni yig'tiramiz deb uydan ham qishloqqa suramiz, maylimi? Davay unda. Ishlarni boshlang, davay. Men unda bir stakanni buzib turaman unda. Opa. Hiç kim yok mu? Yaşlap karosun mu ozu? Bolu bolu bolu. Tezleşin fakat ozu ölüptem oz. Hop hop. Bolu bolu. Hiç kim yok. Böyle de hiç kim yok. Bolik. Hop. O otlarımız o. Ozu. Otlarımız. Yakşı. O otlar. Otlarımız. Benim otum. Huu. Otum beni. Ağızımı toçağım. Siz yan toçağız mı? De siz yan toçağım. Ben toçağım. Wow. Ana endi keyfiyat düşüşüge otlarımız. Eh bizani shahrimiz, eh bizani yo'q bo'lib ketgan shahrimiz. Kela qoling mayli. Bu yerni sal tozalaylik. Shuncha vaqt ketgan. Eh, olovlar hali ham to'xtamapti. Nima bo'ldi? Keling. Bugun bir nima qilib bo'lsa ham olovlarni o'chirishimiz kerak. Eh, ah, odamlarni ko'mishimiz kerak. Ularni jahon mayli. Eh, mayli. Eh, to'g'risi juda ham gapirgim ham kelayotgan yo'q. Hop qarang. Unda hozir birinchi navbatda keling, keling. Mana buni qilamiz-da. Hozir chelak olamiz. Chelak bilan suvlarni qurib chiqamiz. Ya'ni suvlarni qo'yib, bu yerlarni chim mitsam bo'ladi. Xullas suv qo'yib chiqamiz-da, uchiramiz olovlarni. Xullas chunki hozir to'g'risi menga yoqmayapti bunday holati. Davay, unda ishga boshlaymiz-a. Hop. Chelak mana bu uy ichida bor edi. Mana mana shu uyda, ha. Kirib chiqing-da, chelak toping. Hozir. Mangujon. Sen aylanıp korup çıkıyıcı. Hamı cahaya. Eh, mayla. Şunca askerler, şunca narsalara. O yıllarda adamlar. Elbette bunların hem komiş gerek. Yine yamgır. Elbette, elbette yamgır. Tutuşlar. Kam, mayla. Yine mama kaldı. Rok, ok dedi bu oldu lakin. Hoş, mayla. Kanı. Bu yıllarını koruyedikçe. Belki adamların mıdırını yaşırgendir. Yok, bu yıllarda sunduklar yok. Bu yerda esa nima? Diamond sword? Buni menimcha o'zi o'qilgan, chunki bu uylarni o'zi o'qurgan. Eh, o'zi yaramas. Bu nega mendan yashirib bunday narsalarni o'g'irlagan? A, nonlar bor ekan, yaxshi nonlarni olib olamiz. O'zi, Yasin, Yasin, chelak topdingizmi? Ha, chelak. İkta çelak var ekan, bittasizga. Ha, bo'ldi. Yaxshi. Menda bitta savol bor edi. Mana men bu sunduk ichidagi qilich bilan kamon kimniki? Kimniki? Kerak qoladi osirib qo'ygandim. Yo, nimaga qo'yganingiz bu yerga? To'xtang, yo, qochmang. Nimaga? Asab qo'yganmi deysiz? Ha. To'g'ri qipsiz, endi bilan sotamiz. Yaxshi. Xo'p. To'g'risida chunki bizga kerak bo'ladi. Hammali, to'xtang. Unda qani sekin. Bizga kerak bo'ladi bu. Xo'p. Endi qarang, hozir bizning ishimizni tushuntirdim-a? Suv olamiz mana bu yerdan. Bo'rlarni uchib chiqamiz. Opa, opa, bo'ldi, yaxshi. Hop. Hozir mana. Opa, mana suvni uchirdim. Mana, mana qarang, mana shunaqa uchirib chiqishimiz kerak. Faqat iltimos yerlashing. Xo'p, bo'ldi. Yaxshi. Bu yerlarga boramiz. Eh, odamlar, odamlar. Mana. Ha, nima ham deysiz endi? Taqdir, taqdir. Hop, bu yerga qo'yamiz. Bo'ldi. Bu yerga qo'yamiz. Bo'ldi. Lekin xudo xolisa, mana niyatim yaramas o'sha lordni tek tugi bilan yo'q qilib yuboramiz, xudo xolisa. Albatta. Qo'shilasizmi? Albatta. Bo'ldi. Endi opa, bo'ldi. Buni qo'yib qo'yamiz. Endi uylarni menimcha bularni cho'chqin. To'xtang. Keling unda hozir hamma narsalarni oldiga deyarli. Oldingizmi siz ham olgan dursiz? Oldim. Bo'ldi. Unda hozir sekin biz unda voy, bu yerlarni qanday chiroyli uylar edi ya. Mana dizaynlari shunaqa zo'r qilib. Bu Frozniki bo'lsa kerak. Ha? Mayli. Mayli, Froz ham ancha pishiq odam bo'lgan ekan. Chunki mana ko'rinib turibdi shuncha narsa qo'yib qo'yganlari. Ha, mayli. Qani eski qasrni eslaydikcha mana shu yerlarda men qani endi o'sha paytlar, mana ag'almazlar. Ha, mayli. Xullas, yuring endi biz sekin unda qurollarni olib jangga kirishamiz. Ya'ni jangga kiramiz. Bo'ldi. Tayyormisiz? Albatta. Qani unda ortimdan ketdik. Yuring. Huh, juda ham g'alati. Bu yerda olovlar, sotuvchilar ham yo'q. O'zi
Menimce bu yerde askerler bizni kutup duruptu. Yine bir narsani eslatishim kerak. Bu bizning oxirgi jangimiz bo'lishi mumkin. Buni vaqt ko'rsatadi. Albatta. Xo'sh, o'zo qilishlar tayyormi? Bo'ldi, tayyor. Albatta. Bo'ldi. Unda bitta narsani aytaman. Bismillohni aytib jangga kiramiz va yaqinlarimiz uchun qasos olamiz. Ketdik. Qasos. Qasos olamiz. Bismilloh. Ketdu. Qarang, menga chap taraf, sizga esa o'ng taraf. Rozimisiz? Aynan. Bo'ldi. Aynan xuddi shunday qilamiz. Xo'p, bo'ldi. Hammasi yaxshi. Xo'p, ularni ko'ryapman. Ularni ko'ryapman. Pistirma, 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 pistirma. Bizga pistirma qo'yilibdi. Qarang, qo'ydir. Yo'q, men urolmaydi, men urolishmaydi. Men urolishmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi. Ay, ay. Ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ay, ay, tegdi, tegdi. Ay, uyg'onam. Yo'q, menga urishdi. Yaramaslar, yaramas. Xo'pa, boshlanga. Mana, mana, mana. Yaramas, yaramas, yaramaslar. Xo'pa, xo'p. Urdi, bo'ldi. Yaxshi. Yomon, yomon. Men yaralandim. Yo'q, yo'q, yo'q. O'zo. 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 Menga qarang. O'zo. Agar mendan rozi bo'ling. Mayli, nima bo'lgan? Nima bo'lgan taqdirda ham men bu yerda jon berishim mumkin. Uf. Kamon o'qlar tindi. Tindi. Yo'q, yo'q, o'zo. Keling, yaxshi, bularga hujum qilamiz. Ketdi. O'zo, kamon o'qtamiz bularga qarshi. Bo'ldi. Ma. Yo'q. Ma. Malani. Yaramaslar. Ular qochib ketishdi. Yo'q, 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 ular shu yerda. Mana. Mana ular bizni o'qlarimizlarga tegan bo'lishi kerak. Ha, hech bo'lmaganda bittasini o'ldirishimiz kerak. Uf. Yuring, kuzatib kelamiz. O'zi men yurolmayman. O'zi, o'zi menga yomon tegdi o'q. Mana, opa. O'zi keling sekin. Voh, ular ketmapti. O'zi, yana ozgina o'taylik o'zi. Ular ketmapti. O'zi o'ting kamon. O'zi o'ting. O'zi. Uf. O'zi. Ha. O'zi. Bizda imkon yo'q yoki biz chekinamiz yoki ular. Lekin keling, yaxshi, yaxshilab o'taylik. Xo'pa. Yaxshi, vatan uchun jon bergani yaxshi. To'g'ri. Xo'pa. U ularni bittagina qoldi. Bittagi qolganlarni o'ldirib tashlabmiz yoki qo'shishdi. Xo'pa. Bo'ldi. O'tamiz. O'zi. O'zi, o'zi, o'zi. Bo'ldi. O'zga kelay. Bo'ldi, u ketdi. U qochib ketdi. O'zi, o'zi men o'shundan ketyapman. O'zi, o'zi. Taklifingiz bormi? Daraxtda dam olgan. Ha, ha, boshqa ilojimiz ham yo'q. O'zi, mana o'zi sizda qandaydir bloklar bormi bu yerda tirik qolish uchun? Bor, ozgina. Bo'ldi, qani, qani. To'g, yaxshi. Tepaga, tepaga yomg'irdan saqlanish uchun. Qani, qani. Bo'ldi, yaxshi. O'zi, o'zi keling. O'zi bugungi jang juda ham qattiq bo'ldi. Ularni chekintirdik. Ularni hammasini deyarli o'ldirdik. Huh, bu juda ham yaxshi. Ammo hali bizlardan ko'rishadi. Ammo men yaralandim. Shuni ham inobatga oling. Huh, mayli, sinalmata davolayman. Davolaymiz, lekin keling, bugun dam olib olamiz. Ertaga yana janglarga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Mayli, yaxshi dam oling. Esingizda mi kecha nima bo'lgani? Ha, ha, kecha yomon jang bo'lgan edi. Jang bo'lgan. Mayli. Kechirmasha. Yurishga qiynalyapman o'zi. O'zimizni ko'tarib ketaman. Yo'q, yo'q, o'zi. Mayli, o'zi qayerga boramiz? Bilmayman, bu yerda yaqin atrofda qishloqmi? O'zi o'zimizni u taraflarga ham yuraveraylikchi, o'sha yer tinch. Ketdik. Ketdik. Nazani yerlarda nima qilasanlar? Bizga yordam kerak. Qanaqa yordam? Qayerda man? Bu juda ham shunamakan. O'zi, o'zi, o'zi. Yasin, Yasin, Yasin. O'zi, yaxshimisiz? Sog'masiz, Yasin. O'zi bu yerga qanaqa kelib qoldik? Bizlar ko'chada ko'rib qolgan shu odam, bitta hammasini tushuntirib berdim. Ular bizga qishloqdan uy joy berishdi. Ana bu shu odammi? Ha, ularga albatta hammasini tushuntirdim. Meni ham boshim og'ribchan, uxlab qolibman demas, ko'rmay qoldim deyarli. Yaxshi, tashqariga chiqing, toza havodan nafas oling. Xo'p, bu yerda bizdan boshqa hech kim yo'qmi? Yo'q. Yo'q, hech kim yo'q.
savdogarlar bor faqat. Ha, tushunarli. O'zi sizga hech narsa qilmadimi? Sog'misiz? Men sog'man, o'zi sog'misiz? Yaxshi, rahmat. Bo'ldi. Turib oldi. Qan, u juda ham chiroyli atmosfera ekan. Opa. Vau, toza havo. Qan, opa. Juda ham chiroyli qizlar ekan. A, bu nima? Suvmi? Vau. Bu ularning suv zaxirasi. Suv zaxirasi. Bu yerda cho'milsam bo'lar ya menimcha. Sasib ketganman-da. Ha, albatta. Qani opa. Masa, oy masa. Oy muzdekin ekan lekin. Muzdekin ekan lekin maslahat bilmayman. Shamolib qolmayman. O, sotuvchilarmi? Men bu sotuvchilar. Men bu sotuvchilarni qayerdadir ko'rganman lekin. Qayerdadir ko'rganman. Mayli, gaplashib ko'ramiz. O'zi mayli, siz ishingizga omad, men o'zim aylab chiqib ko'raman. Xo'p, men savdogarlar bilan gaplashib kelaman. Vau, molla bor ekan bu yerlarda. Ay, bilmadim endi. Juda ham qornim ochdi lekin. Bittasini o'ldirsam ekan-a? Atiga bittigina mol-ku, juda ham qornim och. Ha, bilmadim, mayli. Mana, opa. Bo'ldi. Xo'p, nima yeys? O'ldirsam ekan, albatta uni pishirib yeyish ham kerak, keyin shundan minobatga olgan holatda hozir men. Sigir yoki qo'y. Sigir go'shti baribir yoqkamroq bo'ladi. Opa. Ana. Yo'q. Bular er-xotin ekan. Er-xotinlarga tegmaymiz. Yaxshi. Bitta odamga buni qo'yib o'ldiramiz. Mana ismlo. Opa. Opa. Yaxshi. Bo'ldi. Zo'r. Opa. Bo'l. Yaxshi. Kel bo'lishi mumkin emas. Ana endi menga bularni pishirib olish uchun aniq kerak. Opa. Yaxshi. Yo'q. Parkurchi edim oldin. Hozir yaralanganim uchun uncha yaxshi parkur qila olmayapman. Hammayla hech qisi yo'q. Hozir sotuvchilarmi? Ha, bu sotuvchilardan men oldin narsa olganman. Ana yerda o'zida o'ynab yuribdi. Kichkina bolachalarga o'xshab kapalak tutib yurganga o'xshaydi. Ha, mayli. Ha, mana. Bu yerda pechka bor ekan, ovqat pishirib yeyish uchun. Uf, yo'q, juda ham qorong'ichib ketgan. Juda. Ha, bu mayli, pishirish uchun bizga taxta kerak. U ana bu yerdan olib kelsammikan-a? Yaxshi, menda bolta bor, o'sha yerdan chopib kelaman. Uf. Vau, bu yerda daraxtlar juda ham qalin ekan, juda ham yaxshi. Opa, bo'ldi. Mana opa. Opa, bo'ldi. Yaxshi. Juda ham qornoch bo'lsa bo'lsam, o'zimga kelaman, xudo xolasa. Keyin yana aytgancha, ko'pchilikni qutqarish kerak. Frozlarni, Lancelotni, anu yaramas lordlarni yo'q qilish kerak. Hamali. O'z ovqat pishirib, bu narsa qolay. Keyin birga. Iya, o'zi. Yaxshimishlar? Iya, Yasin. Sog'misiz? O'zi qoron to'qmi? Manda to'q. Savdogarlardan ozroq bug'doy sotib oldim. Oo, yaxshi. Sotar ekanmi ular hali ham? Ha? Ha, juda ham yaxshi. Ozroq narsalar bor. Ha, mayli. Men hozir go'sht pishiraman, birga bo'lib yeb olamiz, ikkalamiz unda. Xo'p, men uyda bo'laman. Aha, mayli, men pishirib olaveraman unda. Xo'sh, bu yoqqa bola stolni bezataman. Xo'p, endi menga boshqa narsa kerak. Xo'p. Opa, go'sht yaxshi. Opa, bo'ldi. Yasin. O'zi nima bo'ldi? Sizni kutishyapti. Yo'rda kimdir kelgan, sizni kutishyapti. Bu kim? Juda ham qo'rqinchli qo'lidan almazniymi qilich? Tushunmadim. Kim ekan bu? Hozir men bu bilan gaplashib ko'rishga harakat qilaman. O'zi yerda turaman. Sizni tanishingiz emasmi? Yo'q, men tanimayman. Xo'p, unda sizga oldiga borib ko'ray-chi. Bilmadim endi bu menga nima demoqchi. Lekin yaxshiga o'xshamaydi. Xo'sh. Bo'ldi, buni hal qildim. Xo'p. Sindikda nimalar bor? U olma bor ekan. Qornim juda ham och edi. Olma, yeyolma. Aytgancha ovqat pishirish qo'yib qo'ygandim. Pishib qolganmikan? Qani. Opa, pishibdi. Yaxshi. Yo, bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Bu yerda nima bor? Ishton bor ekan. Bu menim chiqishga ishton. Menga uncha kerak emas. Xo'sh. O'zi tinchmikan? Yasin. O'zi? Uyga kimdir kelgan. Ularni kutishyapti. Ular meni kutyapti nima? Voy. Kutishyapti. Kim bu? Lorex. Tanimayman. Ular seni so'rab kelishdi. Mani? Aniqmi? Ha. Ularni qo'lda almazni qilish. Shuncha askar. Menga bu askarlar tanish. Anu esingizdami lord bor edi-yu? O'sha askarlarga o'xshatdi. Bizga jang qilgan askarlar bor-ku? Ha. Xuddi o'shani o'zi manimcha bular askarlar. Gaplashib ko'ring. Xo'p, mana.
Xo'p. Opa. Juda ham qo'rqayapman. Borax, ular mana bo'lon lordni tanishimi bu? Kimi bu lord? Askarlar meni o'zib tashlashmasa bo'ldi. Mayli. O'zingga kel, o'zing kel. Bo'ldi. Qani? Ketdi. Bo'ldi. Yaxshi. Assalomu alaykum, sizga nima xizmat? Sen meni o'g'limni xafa qilganmiding? Siz uni kimi bo'lasiz? Men uning otasiman. Men xafa qilmadim. Agar yana bir bor yana uni xafa qiladigan bo'lsang, mendan yaxshilik kutmagin. 7 pushtingni yo'q qilib yuboraman. Kibrga berilib ketmay, 7 pushtdan gapirish. Askar ketdik. Mayli, tushunarli, tushunarli. O'zi, o'zi. O'zi. Bayoq keling, bu yerga gaplashmanglar. O'zi. O'zi, o'zi. O'zi. Bu uni otasi ekan. Otasi. Nima? Voy nima? Bu uni otasi ekan. Juda ham qo'rqinchli. Tovushlari yo'q hammasi. Aytishi bo'yicha, agar yana bir marta o'g'limni oldiga yaqinlashsang, 7 pushting bilan yo'q qo'yaman dedi. Lekin Frozni qatdan topamiz endi. Biz nima qilib bo'lsa ham Frozni qutqarishimiz kerak. Endi bu bizni yo'q qilib yuboraman deb turibdi. Lekin Frozni qutqarish kerak. Endi bu muammo. Agar askarlar bo'lmaganda kallasini kesib tashardim. Mayli. Nima qilishimiz kerak? Qanaqa? Ularga kuchimiz yetmasa, demak xiyla qilamiz. Xo'sh, qanaqa xiyla? Qasrni yashirin yo'llar albatta bo'lishi kerak. Biz yashirin yo'llar orqali kirishimiz mumkin. Ha. Lekin u yashirin yo'llarni qayerdan topamiz? Qidiramizmi-kina qasrga borib? Qishloqdagi qaysi odam bilishi mumkin? Lekin qaysi? Hammalar birga bo'lar ketdik. Yomg'ir ham qo'yib yubordi-ku. Ketdik. O'zi yovozmi? Yaqlashib qoldik. Mashatovda edi bor-u? Nima? Ko'rinmayapti. Xo'p. To'g'ri, lekin negadir ko'rinmayapti. Topa bo'lmayapti. Demak, bo'lishimiz kerak. Biz ham ko'rib qolish mumkin emas. O'zi qorong'i tushib ketdi-ya, lekin. To'g'ri, juda ham qorong'ishdi. Hamali, hozir ishni bitiraylik-chi, bir gap bo'lar. Shu atrofdamidi? Nima? Mana. O'zi ko'rdingizmi? Balki oxirgi ovqatimiz, balki oxirgi gaplashtirishimiz lekin bilmas. Bu yer 4-chi mash yerda-da, mash yer. Keyin tut bo'lish kerak. Ha, shu yer edi. To'tang bizgacha hozir. Attang qishloqda hech kim bilmas ekan-da. Yo'l bormi yo'qmi? Savdo kela bilmas ekan. Ha. Mayli, yuringchi qo'y, sekin mash atroflarni aylanib chiqaylik. Uy, lava issiqligini. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling siz. Buncha lavani qayerdan topishni bilmadimmi? Lekin. Opa, yo'q, bu yerda yo'q. Yo'q. Bu yerda emas. Qani ozgina qazib ko'rilichi, balkim toparmiz. Yo'q, bu yerda nimadir topaganga o'xshamaymiz. Hamayli. Ozgina yurib. Uy, nimadir topdim. Nimadir bor? Juda ham g'alati. Qani, opa. Opa. Bo'ldi. Opa, qani senga tushilichi? Sekingini. Opa, vau, nima bu? Nima bu? Lavan tomchilarimi? Hay, bu qanaqa bir suv ostiga o'xshaydi. Voy, bu yerni suvliligini. O, xolatdi. Ha, suvib ketyapman. Lekin o'zi, men suvga tushish niyatim yo'qdi. Hay, Layloch, yuring. Hamal. To'g'ri boshqalojimiz yo'q. Sekinroq yuraylik chiqani. O'zi, lekin muzdaydi. O'zi boyigini cho'milgandi-ku. Mayli. Yurishimiz kerak. O, nima bu? O, qanaqadir joy. Qani kirinchi sizdan. Xazinalar. Oltin, bu oltinmi? Qilich, almazni. Nima? G'alati. Tuday. Opa, tepada chiqadigan joy bor ekan, yuringchi. Sekinroq. Yo'q, to'xtang. To'xtang, u yerga chiqa olmaymiz. Biz ikkitaginamiz. O'zi, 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 bitta aytib qo'y o'zi. O'zi. Menimcha, tepaga chiqsak biz aniq o'lib ketamiz, chunki ularning askarini bilasiz qanchalik ko'pligini. Lekin oltinmi bu? Nima? Bular shunchalik boymi?
Mayli. Keling unda hozir bu yerlarni bo'shatilikda. Opa. Bo'ldi. Yaxshi. Bizdan olishmas kerak. Ha. Qani opa, qalqon. Qalqon yaxshi. Qalqon kerak bo'ladi. Kimlarni yechintirib olaylikda. Opa. Opa, kiyimini. Kiyimini kiyib oling. Hop, kiyimini kiyib oling. Opa. Hop. Opa, yaxshi. Kiyim kiyish bo'yicha mastersiz-ku. Opa. Bo'ldi. Yaxshi. Kiyinib oldingizmi? O. Bo'ldi. Boshingizgacha. Ha, boshdagi nechta sho'rilik, babi? Boshdagi shart emas. Ha, babi. O'zi qilich olib oling, qilich, qilich. Bo'ldi, qilichim bor. Aha, bo'ldi. Hammasi yaxshi. To'xtang, bularga hech narsa qoldirmaylik, hammasini olib olaylik. Bo'ldi, o'zimiz bilan olganimiz yaxshi. Da, bularga hech narsa qolib o'tir, qolmasin. Ha, manda kerta bor. Bo'ldi, hammasini yechib olaylik. Bu yaramaslarga bo'ling. Buzib oling. Bo'ldi. Zo'r. Hamma narsani yechib oling. Aha, xo'p, bering. Bo'ldi. Yaxshi. Huh. O'zi, qani sekin davom etamiz unda. Opa, uyimizda juda sovuq. Buni oxiri ko'rinyapti, lekin qarang, oxiri. Oxiri bor. Oxirida panjara bor. Ha, qani? U nima bu yer? Mana bu rakan. Kelingchi, keling. Va, juda. Voy, sasi o'tibdi bu yer. To'g'risini aytsam, juda ham bu yerda xit havo yo'q. Ha, men bu yerga havo chiqaramiz yaxshi. Yo'q, lekin bu yerda nimadir bo'lishi mumkin. Qani, oy, majburlab kiramiz o'zimizni. Keling, video mehmon xitlar. Voy, nima? Bu skeletmi? Bu yerda juda ham ko'p ular. Hay, bu keta qolaylik. Bu skeletlar bu yerda necha dur yillab qolib ketishgan. Ha, to'g'ri. Dinamik bor ekan. Dinamik? Ha, bu bizga kerak bo'ladi. Buzib olaylik qani. Opa, oling. Ey, yaxshi. O'zimiz kerakli bo'lgan narsalarni buzib olamiz. Bo'ldi. Balki bu xonadan chiqarmiz, juda ham anqiryapti. O'zi, to'xtang. O'zi nima deb o'ylaysiz, bular necha yil bo'tdi qolgan? Menimcha, juda ham ko'p yil. Menimcha 300 yilcha bordir. U, mana buni buzib olamiz. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bundan ketishimiz kerak. O, bu xushimni yo'qotaman. Hop, hoy, suv yaxshiroq bu yerdan. Xo'sh, qani? O'zi, o'zi. Juda ham anqiryapti. Bu yerda suvmi bu, nima bu? Esatmaning. Qanaqadir joy. Qanaqadir. Ha, juda ham g'alati. Bu yerda nimadir? Menga bu yer umuman yoqmayapti. Umuman ham balki kirmasmiz. Balki uyga qaytarmiz. O'zi. Jon deb kirmasdim ko'l, lekin akalarimizni, otalarimizni qutqarishimiz kerak. To'g'ri, akamni qutqarishim kerak. Ha. Xo'p, lekin menga meni savol bor. Bu yer nima ekan? Keling, buzib ko'raylikmi bu yerni? Suv chiqarmakan yo'qmi? Mana shunchaki daryo bor. Mayli, qani harakat qilamiz, buzamiz. Sizga kirka bor edi shekilli, kirka. Ha, qani kirka bor edi. Ha. Opa. Opa. Tepasini ham buzingchi, tepasini ham. Bu balkim bu yerda yo'l bordir. Opa. O, daryomi bu yer? Yo'q, suv. Suvla yo'q ekan. Chiqing, chiqing, chiqing. Bo'ldi. Yopib qo'yilik. Ko'p suv bor. Xo'p, biz shunchaki suv ekan. Ha, mayli. Yopishgan mana bugun bor ekan. A, yo'q, men yer bilan yopib qo'y. Hozir aha, biroz yopib qo'yish kerak. A, bo'ldi. Yaxshi, yopib qo'ydim. Hop, kelinchi. Hop. Bu juda ham sovuq otdim. Juda ham sovuq. Sekero. A, o'zi qilib qolgan olganimiz yaxshi. Rostanam. Qani, sekin yuraveramiz. Bu yerda nima bor? Menga bu yer yoqmayapti. Hop, o'zi. Menga ham juda ham yoqmayotgani yo'q, lekin o, bu yerda bitta to'g'rida bitta. A, juda ham xavfli. Men yaxshisi bu tomonni qaraganim yaxshi. Juda ham xavfli. Men esa bu tomonni. Mayli, o'zi qanonda ketdik. Odam, odam, o'zi odam, o'zi odam, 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 o'zi, o'zi. Hal qildingizmi? Hal qildingizmi? Bo'ldi. O'zi, o'zi. Bo'ldi. Ay, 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 o'zi, o'zi, o'zi. O'zi qochib, yo'q nima? O'zi. Meni o'zi. O'zi meni qutqarsin, ketay. Keting. Yo'q, o'zi. O'zi, o'zi qoching, qoching. Keting. Yo'q, ay, keting. O'zi keta olmayman. O'zi keling, oldimga keling. O'zi keling oldimga. Yo'q, men sizni himoya qilaman. Bu yerda tez keting. O'zi. O'zi keling, o'zi keling. Yo'q, o'zi o'qituvchi. O'zi, ket, to'xtab turing. O'zi, o'zi. Bular yomon zo'r kamonda otishar ekan. Kamonchini tinchishimiz kerak. Men hech qayerga ketmayman. Sizni hech qachon tinchib ketmayman. Yaxshi. Jimmy, Jimmy. Ketishingiz kerak. Yo'q, yasin. Yo'q. Qoching, qoching. O'zi. Ketishingiz kerak.
O'zi. Voz kechasiz deyam. O'zi, qancha o'qidingiz, og'rimayaptimi? Voy, o'zi. Xamal. O'zi, birani yaqma yig'labdi. Ha, mayli, o'zi qo'shtiring, men buni o'ldiraman. Oldim. Buni bu ketib qoldi menimcha qo'rqqanda yokida o'rtalarini chaqirib keladi hozir. O'zi. O'zi. Bular hozir yana kelishadi. Menga ket demang. Hozir siz bu yerga, men bu yerga qarayman. Tushundingizmi? Hech qanaqa ket yo'q. U yerga qarang, men bu yerga qarayman. Tushundingizmi? Bir kush ketdi unda. Xo'p, bo'ldi. Hech kim yo'q. Hozir chiqish kim yo'q. Voy, ketdi. Yana kimdir? Bo'ldi. O'zi hal qildingizmi? Hal qildingizmi? Yaxshi. Bo'ldi. Yaxshi. Yana ketdi. Yaramas, yana ketdi. Qarang, yana ketdi. O'zi orqasida o'zi. Tanatdilar. O'ldirdingizmi? Bo'ldi. Yaxshi. Mayli, o'zi bu yerda hech kim yo'q menimcha. Yana ketdi. Yana. Yaramaslar. Tinchiting o'zi. Bo'ldi. Yo'qildim. Yo'qildim. Kamonchi. Kamonchini tinchita olasizmi? Kamonchini tinchita olasizmi? Harakat qilaman. Mana, qarang. Yo'q, o'zi tinchiting. O'zi. Bo'ldi, yaxshi o'zi. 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 Bronyani yangilab oling, mana men bilan kiyib oling, u o'sha o'q o'tkazadi hozir. Kiyib oling, yangilab oling. Xo'p, yangilab olamiz. Bo'ldi. O'zi, ehtiyot bo'ling o'zi. O'zi. O'zi, bo'ldi. Yo'q, qizim, qoching. Ketdi. Bular ketdi. Yaramaslar. Bo'ldi. Sen ketish kerak. O'zi, ber bu yerga chalg'itib turaman. Chalg'itib turasizmi? O'zi, ketishsiz. O'zi, yo'q o'zi. O'zi. Ketingasi. Yo'q. Yasin, akamni qutqaring. Akangizni qutqaring. Akang, va'da bering. Va'da beraman. O'zi, lekin siz tashlab keta olmayman. O'zi, siz tashlab keta olmayman. Yo'q. Yasin, keting. Yasin, keting. Yo'q. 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 Yasin, ketish shart. Yo'q. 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 Ketish bo'ladi. Keting. Mayli. Mayli. Kelajakda. Kelajakda ko'rishguncha. Ha. O'zimizni fraza. Mayli. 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 Ketish Yasin. Xo'p. Akam yaxshi ko'rsin, aytib qo'ying. Yo'q. Ya, o'zimni tashlab ketdim. Endi nima qilaman? O'zi o'lib ketmasa bo'ldi. Mayli, o'zi o'yib turdi. Xo'sh, juda ham qo'rqyapman. Ishqib o'ziga hech narsa qilmasin. Voy, o'zi men uchun o'zini jonini berishga tayyor ekan. Eh, bunday do'stlar ko'paysin. Ko'chada qorong'i. Voy, yo'q, mamma qaldiroq. Hay, o'zi. Hay. Mayli, yaramaslar. O'zi. Xo'p, mayli. O'zi aytgandek, otamni, o'zining akasini, ya'ni Frozen qutqarishim kerak. Xo'p, bu yerda boshqa yo'l ham yo'q. Uy, juda ham sovuq. Bu yerda tunab olaman desam ham iloji yo'q. Mayli. Qachondir ko'rsharmiz. Hozir esa majburmiz. Do'stlar, bo'ldi. Tam o'zona kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. O'zona kanal aytsanda bu qisqacha element o'zona kanalga obuna bo'linglar. Hozir video davom etadi. Do'st, bo'ldi. Juda ham muzday. Hozir. Ya'ni tasavvur qila olmayapman. Juda ham qon oqyapti. Ay, o'zi ishga bo'lmagan bo'lsin. Xo'p, mayli. Bu yerda men tirik qolishim kerak. Xo'p, daraxtga o'lashim. Daraxtni ko'lab, bu yerda o'zimga kichkina uy qurib olishim kerak. Boshqa yo'lim ham yo'q. Eh, o'zi. Eh, o'zi. Mayli. Bo'ldi. Opa, bo'ldi, yaxshi. Bulklar bor. Men o'zimga kichkina boshpana qurib olay. Yo'q, uzoqroq quray. Ha, ertaga hali ko'ramiz. Ishqa o'ziga hech narsa qilmasin. Eh, o'zi, men uchun jonini berishga tayyor ekan. Menimcha o'zidan ayrildim. Yo'q. O'zi u yerda tirik qolishiga ishonch qura olamiz. Opa, mayli. Hozir bu muhim emas. Opa, opa. Bo'ldi. Eh, o'zi. Bo'ldi. Lekin juda ham kun sovuq. Ayniqsa suvdan keyin. Mayli. Opa, bo'ldi. Opa. Bo'ldi. Buni buzib olaman. Bo'ldi. Opa, bo'ldi. Juda ham chiroyli boshpana qurib oldim. Menda nima bor yotishga? Hammayli, boshimga mana buni qo'yib olaman. Mayli, boshimga shuni qo'yib, dam olaman. Ertaga esa allamimni olaman. Mayli.